Şakareno, şakareno, cumbraka mumbraka mumbur makareno, cumbraka mumbraka mumbur şakareno. Ha, makareno. Rıs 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 bır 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 bır. İçki kaldır cemlik, bulup kalsın. Bulup kalsın. Tang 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 mulang tang tang mulang tang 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 mulang. Lan hopa na. Salut, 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 salut dostlar. Fezot kanalı yokuş kepsin la. Akele kondoysi la. Здрасте витте. Salam, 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 salam ake, salam ake kalesi, salam, salam, salam. Kuandık, Cenab-ı İçkim, Rahim Bey. Mr. Fazik, Oybek, Sirgi, Uruslar Ambari, Mardombek, Dilşat Boy, Husnüddin, Abdüsselam, Velican, BTS Fan, Akobir, Kamaluddin, Reşit, Serdar, Zarif Bey, Gekko, Amir Temur, Pusay, Musay, Pusay, Vay, Vay, Nodir Bey, Salam, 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 Koyalı. Akela zdrast dvite. Yaşı mısınlar? Yaşı da mal değil ama. Ama çiki çiki mi? Kayfiyatla bir ton mu? Maza kılıp oturup selam mı? Ekko aile. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. Hamma hamma ingizge assalamu aleykümler. Zdrast dvite. Hop. Salamu aleyküm. Salam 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 salam. Akela kanday sila. Uzur asila. Birma bir ayta omiman. İsim familya. Cüdeyem kop odam. Ben şırrı şırrı yazıyor. Tuttu. Huda koklasa. Hazır bana uşi. İstirimimiz başlanışı ya hal 6 minut var. 6 minut aldıra bu başla aldık. Nasip kısa bugün Resident Evil Village oyununu ahire geçe dırsilletişke hareket kılamız akıllı. Ahire geçe dekense o barışke kendi için değil. Final final hamasını benim için yaramızdı boyluyum. Hürşit Bey Kazak Bayıp. Assalamu aleyküm Gayret Bey işler izi yakışı mı? Hürşit Eke Assalamu aleyküm Akecan. Rahmat. Haması yakışı. Uzi istinçlisiz Eke. Üdeyle haması yakışı mı? Rahmat aka donat uchun. Assalomu alaykum Qayrat aka. Salom, salom aka. Ashna aka, bitta narsani eslatib o'tmoqchiman. Bu xayriya stream, ya'ni streamdan tushgan barcha mablag'ni sayyod.com tomonidan tashkil qilingan faxrli inson xayriya fondiga xayriya qilinadi. Bu fond qanaqa fond ekanligini bilmaydigan akalarimiz uchun tushuntirib o'taman. Bu oqqon kasalligi bilan kasallangan ko'pincha yosh bolalarga yordam beradigan fond do'stlar. Juda ham yaxshi fond, anchadan beri, ko'pdan beri ishlab kelayotgan fondlardan biri hisoblanadi do'stlar. Ashnaka. G'ayrat aka, meni aha, xo'p, hozir. Sekin boshlaymiz. Sekin mana o'yinga kirib olsin bu yigitni guli olmani qizili. Assalomu alaykum Jasur aka. Jasur qanaqa Jasur aka? Meni ismim G'ayrat. Men G'ayratjonman. Salom akajon, salom, salom. Matluba, Firuza, Sultan, Nur Muhammad, qanday siz? Salomatmisiz? İşle dinozavr mı? Aha. Aha, aha. Aha. Ehe. La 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 la. Aha. Ehe. La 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 la. Aha. Ehe. La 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 la. Aha. Ehe. La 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 la. La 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 la. Открыть. Aha, boshlanibdi akalar, boshlanibdi. Sekin kiropmiz. Aha. To'xta, to'xta, loy. Продолжит. Да, конечно, продолжит. Hop, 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 hop. Kiropdi akalar, kiropdi. Yana ozgina. Normalmi hammasi akalar? Katta ish, potta ishlar bo'lmayaptimi hozircha? Manimcha bo'lmayapti, hozircha yaxshi. Okey. 2K'da ketib qopdi bu 2K'da. Loy. Endi buni full HD'ga qo'yish uchun nima qilish kerak? Full HD'ga qo'yish uchun albatta streamni to'xtatib, yangidan boshlash kerak. Sharmanda loy. Necha mayli. Qochish bo'lmasa bo'ldi akalar. Qochish yo'qmi? O'shani yozinglar-da, qochish yo'qmi? Ovoz gap yo'q. 3000 qoldi. Uji boshlandi akalar, hozir. Hozir. Bir Hop. Bu yerda chatni ochib qo'yamiz, mana buni ham ochib qo'yamiz.
Hop. Koç yok, koç yok, çıkışı yok. Hamas normalne, normal, normal, normal. Okey, okey. Yok, yok, boşing, oldu okey. Bana çıktı kakala. Karayla, oldingi Suriye'de, oldingi kısımda, esiyle de bursa kotma yaptı. Boldu boldu yapıyor, kotma yapken bursa. Bitti Joy'da, bitti Joy'ni taşap getip mis kullas. Kanaka Joy, gayret eke deseyle. Ben bu Joy'da, bitti Hukis bor iken. Bazı kurçe tamansıyla. Yomon da, yomon anu bor. Anu bor karuç. Fornikette bir mahluk bor iken, o şey mahluk ki dirsilletişimiz gereken, biz dirsilletmesinden taşap getip mis. Kuşluyu bolamız da. Uşanı kozu kokuşumuz gerek. Ben uşanı kokuşu için orkaya kayttım. Abizzat elini. İyi maşitki kiramız kozu. Assalamu aleyküm galatikke. Ve aleyküm assalam. Katı yaptı. Katı yapkeni yok. Siz de katı yaptı şekilde. Web kamera katı yaptı. Web kamera katı yaptı. Kotvottu. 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 Hıra. Kotvottu. Kot yaptı, kot yaptı, kot yaptı mı, kot mu yaptı mı? Akela aytıyla, hazır bunu kaytattan boş şimdi doğru geledi de, çünkü yapsın ama doğrusunu yazıyla, fakat bir körçe anı unaka bular bulmaz geplani yaz böyle, doğrusu konkret. Kot yaptı mı, kot mu yaptı mı? Normalde kot yaptı, kot yaptı, kot mu yaptı, kot mu yaptı, kot yaptı, kot mu yaptı? Yok kot yaptı, oyun kot vattı okey, kot mu yaptı? Onu da tohtayla da, hazır 6 sekund ki, ben bunu translasyonu pauza duramam da kaytattan bası var ama. Full HD'de Jonathan'a 2K'da ketipti bu stream. Ras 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 ras. Ras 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 ras. Ras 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 ras. Akala, şu yerde misin la? Yaz orayla. Normal mi? Ras ras ras. Sökünme mol aset ve o neyin insanı o neyin bu mesekereydi normal ya eşitli yaptı mı toşni mi buldu okey okey gittik opana birinci danat geldi akala hop Atabek assalamu aleyküm gayret eke min Karakalpak Şimbay tumanda Atabek bulamak koel Atabek kursan mı salamet bulin rahmet gitti danat için buldu mu boşlandı akala. Geldik bana. Normal ya benimce. Kurunuşu. Kotma yaptı. Kotma yaptı. Zor başı. Kre. Karayla. Olduğun sefer. Maşı join'i taşıp gitken eken. Biz de bitti başı akulalı var. Şerzat Bey. Assalamu aleyküm. Gayreteki kalı siz. Tins biz okuyon. İşleriz. Çiki çiki mi? Uyda gireriz. Yaşı mı? Videolar. Videolar kemden kem ki vattı. Bu kam video kuvası bıraktan görüntürün. Şerzat Bey, video her günü kılamam. Her günü saat 10'da yangi video çıkardı kanalımda. Proste siz kam kere yapsın şekilde. Rahmet Şerzat Bey, dana tuçuk. Hop. Maşitki kirişimiz kere. Kod yaptı. Duma sıla hazırla şey yapsın ama akala ben düşünmedim sıla ki. Duma da kor yapsın la. Tuhtayla da o zaman tek şirip kore. Ben uzun telefondan bana. Tuhtayla da. Hazır bir mi? Normal ne ku yana duma kere sıla ki. Sıla maşı kot yaptı dediğin adamla akala unaka yoz beyle de ben bunun üstü de işle yapma. Zapirte drugoy storuni. Demek nargi tarafta aylanıp gelemez. Boldu kot mu yaptı. Boldu oynayın çok ki zor. Boldu yapıyor akala. Rahmat. Demek bu taraf ki kiramız. Maşı tarafta hukiz bor. Kozu kurçeta mesela ki. Vapşi yomon hokizda bu. Opana. Çocuğa akala. Uxladı bu.
T-Arthur'uyla. T-Arthur'uyla. Şpok şpok dırs dırs boşlanadı kız. Yine mi? Vay bunu kayar. Gomaş abdeşken taşıyımız akıla. Başını olamız. Nimaga olyapsiz bunu deseyle akala mina. Mina kerak bo'ladi bizga. Hozir temboli kerak bo'ladi. Vittaka. Tayyor turinglar. Ana. Bakiryapti. Kotiyap kimda kotiyapgan bo'lsa akala, kassuvani pasaytirib ko'ringlar. Internetingizdan bo'lyapti. Manda propusk yo'q, yo bo'lmasa problema yo'q, yozma. Mana akala. Akala mana. Tiho. To'xta, stop. Mana buni bir turli do'stub birga qo'yamiz buni. Karayla, karayla. Nimandir yanchi yotibdi akala bu. Akala ko'rdim seni. O'ldirdim seni. Nima? Nima deysan? Ke? Ke mushukmisan? G'ayrat akang bo'laman men bir tishga qom kerchiga. Okni almashtir, okni. Tiha, tiha. Yordum, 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 yordum. Kanu! Kanu! Hop! Assalomu alaykum g'ayrat aka qo'rqmang. Va alaykum assalom Bo'latjon rahmat ketdi. Qoch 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 qoch. Qoch qoch qoch. Oo! Qoch! Johnny namuncha qattiq buni akala. O'lgisi ham kelmaydi. Bu qo'yli. Shoptoli deb qo'ying, shoptoli vashi. Po'latjon rahmat donat uchun. Anonim. Kutyapmiz, kutyapmiz. Biz hali ham Microsoft Flight Simulator o'ynashingizni kutyapmiz. Ey qo'yil. Anonim rahmat katta. O'ynaymiz xudo xolasa. Uni video qilaman nasib qilsa. Rahmat katta anonim. Bo'ladi xudo xolasa. Ben bu narsani qayerga qo'yaman endi? Vay, bunu sig'maydi da, ben bu hamma joy to'lib yotibdi. Zakrid da, olishga qana qayerga olaman uni? Akalar, hello. Va nihoyat stream, aniqrog'i horror stream. Hammaga yaxshi kayfiyat tilagan holda mazza qilib tomosha qilamiz akalar. GTA pubg'chilar uzra lekin. Rahmat katta. Nimaga sig'mayapti? Men buni otvor. Bo'ldi akalar, oldik. Ko'rinyaptimi? Qalaysiz? Zo'r, zo'r. Nimaga ko'p? Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Hop, ochil. A, tepada ham bor ekan. Mash akalar, mash xo'kiz, eng asosiy xo'kiz mashinani tashab ketibmiz oldingi safar. Voy, u kulflab tashashibdi bu. Go'shtlarni qaranglar. Gushla Zinuddin Kudinov Zinaddin Kudinov salom Fezod Prat ishlaringizga omad Sleeping Dogs'ni oynab ko'ring.
Bo'ldi bo'ldi. Zinaddin rahmat katta donat uchun. Bo'ldi, xudo xolasi o'ynaymiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oybek qondaysiz? Go'shlarni qaranglar. Go'sh zavodga keldik shekilli biz. Yana internet kafe simulator o'ynang, xo'p bo'ladi akalar. Mashinaqa narsalar mana kerak bizga akalar. Sokka mana. Ochil. Assalomu alaykum Ismoilov, va alaykum assalom. Akalar, yangi kelganlar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi dam oldinglar? Opana. Tog'alar. Ke. Bo'ldi, uxlading sen. Turtuk bilan uxlataman bularni akalar, vashshi. Bizda sotiladigan narsalar ham tiqilib ketdi-da, vashshi tiqilib ketdi. Qoyil bo'ldi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom akalar. Qondaysiz tog'a, o'zi kayfiyatli hammasi zo'rmi? Zo'r, rahmat. O'zingizlar yaxshimisizlar? Hammasi chiki-chikimi? Bizda yaxshi akalar. Yangi kelganlar, yana bir bor assalomu alaykum. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'linglar, like'larni dirsilatib qo'yinglar. Bugun xudo xolasa hammani oxirigacha yetkazib qo'yishimiz kerak. Shag'boz, kales tog'a o'zi kayfiyatli hammasi zo'rmi? Kayfiyat dahshat shag'boz va shishkalat kayfiyat. Просто так. Orqaga qaytamiz hozir. Nimaga desanglar, ovqat, ovqat akalar. Bizaga ovqat kerak. Bizaga ovqat kerak. Run simulator. Akalar, run simulatorni o'rniga anu internet kafe simulator chiqardim-u. O'shani o'ynaymiz bu yog'iga. Ran simulator qiziq qolmadi menga ishni. Agar yangi obnovlenya chiqarishmasa, to'g'risi men o'ziga tortadigan hech narsa qolmadi ran simulatorni ichida. Shunaqa. Assalomu alaykum. Salom, salom, Tomas, qondaysiz? Qarochi, tog'a. O, chudno. Menga ovqat kerak, normal ovqat kerak. Qanaqa ovqatlaringiz bor? 9 ta go'sht bor. Mashina olamizmi? Olamiz mı? Ana onu boşa çıkere ucum. Спасибо. Opana. Готовлю. Ana. Bu yağı dahşet. Bu yağı dahşet bolar. Yangi kegeller. Like'lan bir silat koyuş. Esileden çıkmasın. Albatta. Şpokletip koyuyla. Готово. Садитесь, ешьте. Çoçkanı göçtüden numadır teorladı bu. Ya bu da koyu siyalı işe razok. Turtta göç bor. Bir tane unaka bor. У меня есть новинки. Tog'a, qaruvchi, yangi narsalaringiz kerak emas. Mana bu narsa 17 ta bor ekan. 17 ta. Mana buni ham sotamiz. Sotamiz. Go'shlarni ham sotib yuboraymi, ha? Sotib yuboraymi? Bekorga egalar yotibdi. Aha. Shart emas, pulimiz ko'p, nimaga kerak u? Mehriddin Uzuba, assalomu alaykum. G'ayrat aka qotmayapti. Iloji bo'lsa shu streamga moder bering, o'zim qarab o'tiraman. Minecraft ham esdan chiqmasin. Server ochsangiz birga o'ynaymiz. Mehriddin, rahmat jigarim. Katta rahmat. Katta rahmat. Bo'ldi, qotmayapgan bo'lsa gap yo'q. Xo'p. Bunda oladigan narsamiz yo'q bizdan. Buni kuchaytirsak bo'lar, to'g'rimi? Revolverni ham kuchaytirsa bo'lar ekan. Outlast nima bo'ldi? Brat, shu haqida bir ikki og'iz nima deboring? Shag'boz bo'ladi. Outlast addelni bo'ladi, xudo xolasa. Men bir kun tundan tonggacha qilish niyatim bor. Stream. Tushunyapsizmi? Kechqurun boshlaymiz. Ertalab soat 9:10 lada tugatamiz. Qanday tushundingiz? Bu 24 soat emas. Endi nima desam, streamni nomini tundan tonggacha deb qo'yamiz-da, xudo xolasa. Bir kunni belgilayman. Unda faqat horror bo'ladi-da, xudo xolasa. Shunaqa niyat bor. Kettik endi. Kettik endi anu tog'alarni yoramiz. G'ayrat aka, bugun Counter Strike o'ynaymizmi? Yo'q, Yakubboy, Counter Strike yutkazdik-ku. Resident Evil'ni yorib tashlashdik-ku, bolalar. Uncharted 4 o'ynamadingiz? O'ynaymiz, xudo xolasa. Oldin mana buni tugataylik, bugun tugatamiz, xudo xolasa. Aka, sal xiroroq to'g'irlash iloji bormi? Aziz Akramova, Kachstvoni ko'tarib qo'yingda, 720 da qo'ying. 720 ripta normal bo'ladi. Assalomu alaykum.
Erta keladigan tug'ilgan kuningiz bilan. Rahmat, sokkata, katta rahmat. Ertaga tug'ilgan kunim ekan mana akalar. 27 yoshga qarab ketar ekanmiz. Ashnaka. 720 HD 60 FPS bilan ko'rish kayf, ha sulton. Ko'rish kayf. Bu mana bu joyni esingizda bo'lsa, videoda polni chiqib bo'lgandik mana shu joyni. Endi bu yog'iga anu g'orni ichiga kirib ketib yomon joylari boshlanadi endi. Tabriklaymiz. Rahmat katta. Kechasi bilan qo'rqib chiqamizmi? Ha, kechasi bilan qo'rqib chiqamiz, xudo xolasa. Sardorbek, salut akam, yaxshimisiz? Sog'liklaringiz yaxshimi? Streamlarni boshlab oldingizmi? Toshkentdan kattakon salom sizga. Mana 100k ga chiqdingiz. Assalomon, 100k million chiqish nasib qilsin Sardorbek. Rahmat katta Sardorbek. Katta rahmat. Rahmat joningiz sog' bo'lsin. Akalar, yangi kelganlar, shunda like'landirsizlar, qo'ysanglar. Like'larimizni 3000 taga yetkazib qo'ysak, chiroyli bo'lib turardi. Sardorbek, yana bir bor donat uchun rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Aka o'king, Umarbek Matyakubov. Mana o'qidim jigarim. Salom. Fezotaka kattansiz. Vasila, men Xorazmdan urgansizdanmi? Donatni qanday yuborsa bo'ladi? Kamronbek, video ostida silka bor. Pulli xabar jo'natish deb qo'yibdi. O'sha joydan jo'natiladi. Aka stream necha soat? Necha soatligini bilmayman jigarim. Aytayapman-ku. Oxiriga tugatib polni final vaši streamda tugatib qo'yishim kerak buni. Bo'lmasa vobshe cho'zilib ketdi bu. Ashnaka. GTA 5 qachon aka? Tez orada xudo xolasa. Ertaga chiqadi GTA 5 akala. GTA 5 videosi ertaga soat 10 da chiqadi. Mana bu joyda videoda esingizda bo'lsa yomon shpak shpak pakapak ketgan. Dirs dirs. Hammasi mana shu kechagi videoda chiqqandi. Yomon tashlashgandik lekin. Mana bu nima? O sokka kop ketdi. Unutma meni. Unutma meni. Little Nightmares birini o'ynang. Bunyodbek Shukurov birini chiqib qo'yganman men kanalda bor. Stream paytida chiqqanman. Little Nightmares birini. Tabriklaymiz 100 yoshlarga chiqing. Bahodirov. Rahmat Bahodirov, katta rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat katta. 27 yoshingiz bilan tabriklaymiz. Azalshoh Turdiyev, rahmat Azalshoh, katta rahmat. Katta rahmat. Salomat bo'linglar akalar, joningizlar sog' bo'lsin. Mashetmide. Ochilsedana. Bu yerdan o'tgandik. Aka bugun GTA bo'ladi. GTA ertaga bo'ladi. GTA ertaga soat 10 da bo'ladi ertalab. Donat qilmoqchi bo'lganlar, akalar, video ostida silka bor. O'sha silka orqali o'tib donat qilinadi-da. Opana, to'xta, men buni chokkani. Chokni olda, bistri do'stlikka qo'y, men buni o'rniga qo'y. Ana. Endi men buni bistri do'stlikka qaytarib qo'ysak bo'lar. Bu yoq ho'kizlar akalar. Ho'kizlar boshlanadi. Aka bizni ham o'king. Saidxon Gamer. Saidxon jigarim, bitta narsaga e'tibor bering. Siz bitta o'zingiz yozayotganingiz yo'q. Men robot emasman. Brat Luiza opachani bizlarga ko'rsatmay dirsillatib qo'ydingiz-a. Shahvoz, men o'zim ham xohlamagandim. Uni videoda dirsillatish niyat bor edi. Lekin ana u bo'ldi-da. Ano bo'lib qoldi. Ano momo bo'lib qoldi. O'sha paytda yozilmay qoldi-da. Svet o'chib qoldi-mi nima bo'ldi? Kel loy bo'ldi. Men sizni 30-40 da desam, siz 27 da ekansiz. Tabriklayman. 30 kanaka 30-40. Bu daraja kamaylar, yoshman men. Qo'shiqni zo'r etasiz, Biratjon. Bitta jonlidan bo'lsin, qo'shiqdan jonlidan eting. Bir mazza qilaylik. Bo'ldi gap. Sherzod, tixa. Oldin hozir dirs-dirs bo'ladi bu yerda. Dirs-dirs. Tayyor turinglar. Nima? Akalar, keldim ham. Ahvol og'ir. Ahvol yaxshi emas.
Yaxşımız. Koç. Koç, minan ol. O zige geldi. Koç. Kanu. Koç. Koç. Tika. Akela koç. Sabır. Don akela. İltimos siladan koç. Ozgina çidayla. Ozgina çidab turinglar. Koç mash qilib yuzin. De. Oy, yukol. Mina san uchun mas. Ke. Yo'q, shu bitta portladimi? Yo'q, portlamadim. Koç. Yakışı. Baş arası. Koç. Tika. Akala tika. Tika. Tangem. Tika. Buldu akala. Buldu. Kendisi tüverde bu. Yordik. Kristal ne bir bala değil. Al bunu. Ano üçte mina artık kaldı. Salut kalesiz. Hamas çiki mi? Tuğulgen kuniyiz bilen tebriklerim. Şunaki kub streamle klip durun. Samandar rahmet gitti. Salomat bo'ling, rahmat katta. Sardorbek, kanal like'larni dirsilatib tashinglar. Akalar rostanam dirsilatib tashinglar shuni. Chiroyli bo'lib tursin shular. Like'larni o'shirib tashinglar. Nechta bo'ldi like'lar akalar? Yozib yuboringlar chatga. Chatga yotalib qo'yinglar. Ishlarga omad, chin dildan, Kokondan rahmat katta. Salomat bo'ling. SS Kokonga ham salomlar. Salomat bo'linglar ilohim. Nima berdi bu? Nimadir oldik-da biz. 2200 ta. Akalar, go'shini 3000 ta qo'yilik, chiroyli bo'lib tursin. Aa, bular sizga vobshe tufu, sizga tish o'tmaydi. Rahmat katta. Shahboz, rahmat jigarim. O'g'ilchaga salom deng, Shahboz. Bo'ldim, boshqa hech balo yo'q bu yerda. Nimadirlar bor akalar. Nima qoldi bu yerda? Nima qizarib tur? Ah, mana. Oo! Ko'p ekan bu. Tug'ilgan kuningiz bilan. Voy, nega unaq qilding? Habibulla Mo'minov, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Ishlaringizga rivoj bersin. Fezot aka, Call of Duty Warzone o'ynab stream qiling. Xo'p bo'ladi. Rahmat katta. Habibulla katta rahmat jigarim. Salomat bo'ling. Rahmat donat uchun. Sog' bo'ling. Lohim sizni ham tug'ilgan kuningizda tabriklab o'tirish nasib qilsin. Rahmat akalar, katta rahmat. Shunaqa e'tibor uchun. Bo'ldimi? Boshqa hech balo yo'qmi? Kristal. Jolti kvarts. Sariq kvarts deydi akalar bu. Aha, bu yerni tozaladik, bo'ldi. Eminjon. Rahmat Eminjon, donat uchun rahmat. Salomat bo'ling Eminjon. Qo'rqib ketdi. A, qo'rqmaysizmi akalar? Yo. Bitta xokis chiqib kelsa, kattaligini qaranglar uni. O, televizor. Televizor akalar. Qalba. Opa ne? Nimaydi u? O'g'ilcha shu yerda birga o'tiribmiz. GTA so'raydi, faqat keyin kompyuter biznes so'rayapti. Bo'ldi, gap yo'q. Tixa kela. Zbavya barot. GTA bo'ladi, ertaga bo'ladi, Shahboz. Чуть-чуть и ты всё закончишь. Ana. Я помогу тебе. Но в обмен. Что в обмен? Ana. Возвращайся ко мне. Положи колбы на алтарь. Yordam. А дальше сам догадаешься. Ana.
Bu et yaptı. Sokin meyim mol. Bu et yaptı. Karuçu ben senge yordam biraman deydi. Lekin sen beni ol yanımge kaytasan deydi. Şunaka. Yanımge kaytasan de yaptı. Sardar Bek. Okey bugün tugulgan kuningiz ekan tabriklayman akajon salomat bo'ling. 100 daga kirib yuring streamga omad. Rahmat Sardor. Katta rahmat jigarim. Rahmat katta. Birgalikda bo'lsin Sardor. Rahmat. Bu aytayapti. Men senga yordam beraman, faqat meni yonimga qaytasan deyapti. Bo'ldi dedim. Dedik endi kalbani o'rtaga qo'yamiz. To'rtta kalba bo'lgandan keyin qanaqadir eshik ochiladi. O'sha eshikka borishimiz kerak bo'ladi. Hozir o'sha tarafga boryapmiz-da akalar. Salom Fezit aka, Umid Kaçok, salom, qondaysiz. Aka donat pullimi? O'zi donat, donat degan so'zni o'zi albatta pullida. Savollarni qaraydi. Salom tog'a, Nur Gamer, salom, salom, qondaysiz. Go like'larni 4K qilamiz. Agar zo'r bo'lardi, agar 4000K qilsak hozir. Juda ham zo'r bo'lardi. 1500 ta odam ko'pchilik uxlayapti. Akalar iltimos agar like'larni ayamasdan dirsilatib qo'ysanglar, bu men uchun katta sovg'a bo'ladi. Opa. Bu anu joyku bu. Qabriston, ha. Bu eshik shunga olib borar ekanda. Brawl Stars o'ynang, xo'p bo'ladi akalar. Oldin mamini chiqay, mamini tugatib qo'yaylik bugun. Keyin bo'ladi. Shahboz rahmat jigarim katta. Shahboz Ibragimov donatlar uchun rahmat. Sardorbek sizga ham rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Bu dahshat u, ha? Qanaqa teshik bo'ldi? Nima bor bu yerda? Patronlar mana. Opa ring. Foto neulavu Karoçi tutkuç birmez balıkını resmi iken o. Üzücüydü. Açote. Avizlivi kadu. Pacienti. 174-181. Pacient. Mikhail M. Parametre. 21 yaşlı mujik. Seribreşini ribadid. Zor gap yok. Koş ile hemen gapin. Acayip. Oğlum başka hiç bala yok mu bekle? Donat pullimi degan akaga bitta gap kelib qoldi. Xuddi 1000 so'm nech pul deganday bo'ldi. Hazil xafa bo'lmang. Akoyli. Shahboz rahmat katta Donat uchun. Tug'ilgan kuningiz bilan akajon yuzlarga kiring. Rahimjon gamer rahmat akajonim. Kimdir chiqdi. Oy, bu neyni? Yo'qoli, o'li, o'li bo'ldi. Maşina qayerdan chiqdi mashalar akala? Men shunga hayronman-da, boya yo'q edi, to'g'rimi? Bular yo'q joydan chiqib keladi-da. Bo'ldimi? O'ldingmi? O'lgan bo'lsa yaxshi. GTA 6 chiqqan ekan, GTA 6 chiqqani yo'q. Ye akala. Anu oxirgi kalbani ham topdik. Kalba degani anu narsa akala. Endi xudo xolasa. Aa, mam cherkovni yonidagi uydan chiqarkanmiz. Tushundim. Play gamer, play gamer sifatni oshirib qo'ying. Xrakyo deb yozibdilar. Iltimos 1080 da ko'ring. Ko'rasiz sifatni o'shanda. Oke Rusçanı yorup orasız de gayrat Rus degeni siz bolasız. Gır desek hammadan. Urusman ki tuğma urusma akala. Rajdon ne urusma. Lüboy tilde yorama. E man nemiz saniyem bilama. Yaşligimde indi raddomda tuğulgen payetimde Urusça, İngilizce, nemizce sertifikat bilan tuğulgen iken bak oğlumda. Kanday çün deydi. Oymay tadı. Kulinde sertifikat bilan tuğulgen sen deydi. Pulni hamma tilni biladi degan. O'zi u yoqda berib yuborishganda tushuntirib. Qanday tushundinglar vashi? Daho men biz. Безмерно счастлив, что вы вернулись живым. Yo, onay, nisani. O'g'ilcha necha yoshda jo'rasi so'rayapti tog'a. Shahboz o'g'ilcha xudo xolasa avgustda 2 yoshga to'ladi.
Avgustda 2 yoshga to'ladi, xudo xolasa. Rahmat Shahboz. Shunaqa. Chi, tabriklaymiz g'alati aka. Rahmat Shohruh Raimov, rahmat. Shtopo. Nima? Yo'l ochildi. Найдите Гейзенберга. Гейзенбергни топинг g'ayrat aka degan yozuv chiqdi, ko'rdinglar? Salon, salon, salon akalar. Если только посмотреть витрину вон там. The Beast Inside degan o'yinni Valor o'sha o'yinni men ham chiqarmoqchiman, xudo xolasa. Shahbozga o'sha o'yinni aytmoqchi edim, men esimdan chiqib yurgan nomi. The Beast Inside, Shahboz, mana shunday o'yin bor. Xudo xolasa o'shani chiqaraman. O'ynaymiz, короче, streamda o'ynaymiz uni. Horror o'yin, dahshat o'yin, Shahboz. Sizga yoqadi. Urun. Uji Sniper full ko'rdinglar? Endi mana buni full qilamiz. Suda bor. Buni ham ulichit. Pul ko'p akalar, sokka ko'p, hamma narsa bor. Chotki. Bo'ldi. Avtomatlarimiz full. Yana nima kerak bizga? Go'shyo, bitta go'shyo. Akan kuchaydi. Bitta akosidan bo'lsin, akosi. Akan kuchaydi, rahmat katta Danatachi. Bo'ladi, xudo xolasa. Mana bu ikkalasiga go'sh yo'q-da bizda. Ya'ni ozgina go'sh bo'lganda vaqti zo'r bo'ladi. Ahaha, o'g'ilcha bratishka ekan-ku deydi. O'zi bor yo'g'i 3.5 ga kirgan. Da novih strich. Gapir Shahboz. Bistri dostup. Revolverni akala Uroni bor-ku? Mana buni revolverni uroni dahshatda. 1400 mi, 1500 mi shunaqa uron beradi. Bitta otganda o'ldiradi. Shpoq i vsyo. Keyingi stream qachon? Zoirbek, bilmayman. Siz hali mash streamni ko'rib tugating. Keyingisini keyin o'ylanamiz-da, o'ylanib ko'ramiz. Xo'p, qaysi eshik ochildi o'zi? Bu tarafmi? Yo'q, yo'q bu tarafmi? Mash taraf ochildi shekilli, ha? Ko'ramiz hozir. Gapyo. Yigitali Tashpulatov. Yigitali yoqmasa chiqib keting jigarim. Sizni hech kim majburlab turgani yo'q. Geisenberg uyiga ketyapmiz akalar. Geisenberg bu. Что происходит? Nima bo'lyapti? Geisenberg bu eng oxirgidan oldingi shepi. Yosh ullisi, boshligi, boshlig'i akalar, qorni kattasi. O'shani yoniga ketyapmiz. Uni uy nerda, qayerda ekan, ha? Bu yerga nimaga keldik biz? Izuchit, nima bor? A, mashimi? A, horror qaysi qaytarib yuboring, bitta izlab ko'raychi. Beast Inside degan horror bor. Shahboz. The Beast Inside. The Beast Inside deb yozsangiz chiqadi. Yomon o'yin dahshat. Horror o'yin. Ochildi akalar. Mana bu joy ochildi. Voy voy voy. Voy voy voy. Получен достижение временные миры. Voy voy. Yerni tagiga kirib ketyapmiz u akalar. Yerni tagiga kiryapmiz. Assalomu alaykum G'ayrat aka, tug'ilgan kuningiz bilan streamga omad, Farg'onadan salom. Ha, aytgancha meni ham ertaga tug'ilgan kunim. Shahboz, qalis jigarim, rahmat katta. Salomat bo'ling. Gapiyo, sizni ham tabriklayman unda, ertaga tug'ilgan kuningiz bo'lsa, lohim 100 yoshlarga kiring, yashay yurib. Ana. Будь спокоен, Итан. Ха! Давай уже, двигай через мост. Эштиле. Болага хама нарса, болага иштаса бомиди. Qo'rqma, kelaver deydi. Bo'ldi gap yo'q. Bola mamini qizi akalar. Bol buni qizini o'g'irlab ketishganda bular. Shahboz, tabriklayman tug'ilgan kuningiz bilan. 100 yoshlarga kiring. Joningiz sog' bo'lsa. Rahmat Danat uchun. Sardorbek, streamda kanaka o'yinlar bo'ladi. Aka, bitta nemischa gaplardan bo'lsin. Estelik sertifikat kuchli. Bilaylik. Avtosig'in vashi. Dixtkrayn, dixtkrayn vashi. Aaa,
Nima deyapkanimni bilmayapman, lekin Ethan Winters. Входи. Ethan Winter. Kirdi. Ты справишься с Донной и Моро. Но тебе в Америке пришлось ещё хуже, ведь так? Ты мне нравишься. Сам менге ёкасан дей. Я хочу поговорить с тобой. Эркейлерге кызыкар экен бу. Мен Гейзенберг. Менге ёкасан дей. G'alati ekan bu akalar. Bundan uzoqroq yurishimiz kerak. Assalomu alaykum Cobalt Moro bo'lsa G'ayrat aka. Bek Nori, bek qondaysiz jigarim. Rahmat katta. Rahmat katta. Ilohim aytganingiz kelsin. Rahmat. Bek rahmat katta. Tanatichi rahmat. Gezenberg akalar erkaklarga qiziqar ekan. O'zi aytdi, "Sen menga yoqasan" dedi. G'alati bola ekan da bu. Uzoqroq yurish kerak da bu yerda. Opa. Eşik açıldı. Bek rahmat Danat uçun. Ya açılmaz iken. Anladın mı? Poruk. Poruk gereği oladı. Bu taraf açılarken. Bu. Bittik. Başka gereğli narsa yok. Demek içkerge. Agun ekele. Kettik. Teyartır ile. Yomonlanı yomonu boşlana deyindi. Ve bir şey. Vahşilerce. Yoramız. Vay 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 ey, the best inside vabşey yomonu ku, ilacı bosa oynayın. Tünden ton geç iltimas çıkar, boldu yapıyor şahvas. Anşın oynayımız, tünden ton geç ekilemiz akala, kuda kalırsa bir gün. Saat 7-8'de de başlayımızda, ir talep 10'le de mi 9'le de mi tüketemiz. Kuda kalırsa. Rahmet şahvas. Opa ne? Tvayu maç. Oy sen o neyini? Yaxşı bolası boldu yaptı. Mia, Mia hatını bu nekala. Pravda glazak ol. О, не сен. Так и знал. Ты хочешь убить меня, как и всех. Сам ману ўлдирмоқчи эдин. Хамма розу, да? Хамманы ўлдиргандик. Мен ўзимни қизимни қайтараман. Да нет. Ты крепко ошибся. Сен катта қадашдик. Завалибло. Sardar Bek rahmat, sizge yaraşadı, başkalarga şolup şolup kıladı. Sokmagan bu ses buldu, sokkarım yok. Bu, maşı Geisenberg digen akala. Boyak erkeyle kızıka digen erkeği de bu. Uzun ayçısı bu içi. Может, хватит игр. Ну-ка, сядь, казал! Oturdudum senge deydi. Sokolunu kareyle. Gel, misem, yoş böyle sokol koyu ilişk. Стрёмная куколка. Опа-ну. И водяной дебил. Опа. Бізе хамасын олдырдик, ман бастықларын. Мәшхур кис калды, да? Достоин ли ты занять место в семейке Мира? Я вообще не хочу быть в семье Миран. Как будто я хочу, но так выйдешь. Сам Мирандан ойласы да болышке тайорлысан, дейді. Я следующий, да? То есть я мёртв, а ты на коне? А хер вам! Да я срать хотел на твои личные проблемы. Я просто хочу спасти Розу. Мазар проблемалары не истип чичким келди дейт. Ты хоть понимаешь, сколько силы в этом ребенке? Даже Миранда боится. Последний раз! Заткнись, урод! Охурги марта айтепман. Овозы не яп, урод! Дептану, паста кайсидр бахлук кайтеп. Ты и я, Итан. Сан ва ман, Итан. Мы вместе спасем Розу. Из неё уже точно сотрём Миранду в порошок. Розану куткарамыз. Ва Миранданы умге айлантырамыз. Не оружие. Ишти. Оней! Ой-ой! Ты зря. Лучше не проверять, что там внизу. А я бы рискнул. Бу айтапты. Барыбыр ман билан болмайсанмы деди. Дияпты бу айтап. Опа-на! Bizani tashavordi akalar. Tashavordi. Voy! Voy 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 voy! Itin qoch! Otma jinnasi! Soka! Sokinma sokinma yosh bolalar qara o'tir. Sokinma. Bikunma akalar. Soka! Sokinma mol. Qoch! Коч! Блять!
Çınmadın mı? Ma kanak kılıp öldüm dedi. Kanak kılıp ma... Kayırga barış gereğiydi onda. Bana hak ettim, doğru mu? Hop. Aha, otur bir iş gerek. Topik. Ef, kanaka topik. Koçamız. Ulan uruşkenin faydası yok, koçamız. Kanaka da musur gekit takalım. Что это за тварь? Bu kanaka mal idi dedi. Kanaka mahluk idi bu dedi. Bechara itin. Utirib qoching. Ahahahaha. Shahboz Rahman. Bo'ldi, qochdim. Endi musur yig'amiz bu yerda. Itin malades. Bu itin yaxshi bola o'zi akalar. Lekin sutakda bu. Nimaga desanglar, sakrashni ham bilmaydi, yo urushni ham bilmaydi. Loyda bu qo'lida faqat pistoleti bor. Tepaga. F sakra. Malades deki mashin joyda sakrashni bilar ekan. Yangi kelganlar, shunda like'landirsinlar, qo'yinglar. Like'dan 4000 taga yetkizib qo'yinglar, chiroyli bo'lib tursin. Ovoz chiqib. Qayerdandir ovoz kelyapti. Opana. Bu dash orasidagi nima bu? Dash orasidagi nima broniyami bu endi? Ha, broniya. Bunu öldürüş için oldum başarısı da yine yetiş gereken. Koru yapsın lan. Ucu kuça işi boş verdi bu lörem. Paliklinimini çiğirip. He, meyle de. Ethan va loybol. Loybol mu değil? Normalde kalmaz. F, upgrade. O'sha gap akala, itin uzibiga kelsa birinchi bo'lib izzatni, keyin Fezot bratni dirsillatib ketdi. Yomon qiynadik itinni, lekin to'g'risi akala. Salom, your wordik like'dan, equally. Gap yo akala, yangi kelganlar, like'dan dirsillatib qo'yishni esingizdan chiqmasin. Eslatib qo'yaman, like bos tekin akala. Bizni 1700 ta odam kuzatyapti, lekin Koyil akala, GG sizlarga gap yo'q, Abdulla Qurbonovga gap yo'q. Va Alisher Nova. Надо подняться наверх. Yomon joy bu. Namuncha ko'p so'kinadi bu. Nima axlat yeganmi bu ham? Itin. Normalni bola eding-ku. Bir paytlari o'zim uylantirganman o'shani jiyan. Mayl, necho? GG vashi 2800 ta bo'ldi like-lar. Yo'g'i? Men bu balo yeyapti. Men bu loy akalar, bu past yerning. Sen kanak qilib kelding betga, o' tog'a. Va tushuntiringlar, kanak qaysi teshikdan keldi bu? Bu bor har postoyanni bor da bu loy. Хотите что-то купить? А, не только купить. Хочу birinchi продать хочу. Я же tug'ma o'ris yakali. Go'sh. Yangi narsalardan bormi tog'a? Nima bor? Yo'q, yangi dополнительный груз 50000. Davron Nabiyev. Saratovdan salom aka. Yangi streamer Java Games fikringiz qanday? Streamga omad. Davron Nabiyev. Yaxshi fikrim. Mana des, olmadin bersa, harakatdan to'xtamayapti, ishlayapti, gap bo'lishi mumkin. 120 ming. Yangi pistolet. Avtomat. Pistolet avtomat akala. Pul yig'amiz. Pul yig'amiz. Interesnykh prikluchenii. Qiziqarli nima deydi, anu deydi. Bo'ldi, gap yo'q. Davron Nabiyev, rahmat katta donat uchun. Fezot tog'osi izzat ham kuchaydi. Bitta protsessor olib bering endi shu bolaga. Bo'ldi. Sag'bos rahmat katta. Olib beraman xudo xolisa. Men oldin rasxodlarni ozgina bir kamaytirib olay. Yaqinda mashina olib qo'ydim-ku, o'zim bilmagan qoldi. O'shani hali tugatmadim-da hali. Ovoz. Kanakadir ovoz kelyapti akala. O'riq. Shavkat, Shahboz rahmat donat uchun. Какой-то запиющий механизм. Qanaqadir mexanizm kerak deyapti.
Hop, mayli mexanizm uchun. 100 ta like'dan keyin 3000 bo'ladi, akalar. 100 ta qopdi. Easy, yorib yuboringlar shu 100 ta like'ni. 100 ta nima bo'ldi? Qitib ko'rsalar uchun 100 ta like. Hop, mana, to'g'rimi? F1 нельзя использовать. Nimaga nelsa? Bo'lsa ham, bo'lmasa ham gapirib turdi. Opa, na, bu yerda yo'l bor ekan. Qanaqadir narsa kerak ekan. Bo'ldi. Bu yerga keyin kelar ekanmiz-da. Kerakli narsalarni top. Rentgen. Roma. Chiki chiki mi hammasi uyoqqa buyoqqa tashab yuribsizmi? Roma, rahmat katta. Vashshi chiki chiki hammasi dahshat. Yuribmiz xudoga shukr qilib. Roma rahmat danat uchun. Otsangiz sinadi o'sha qizilcha. Ha, otsam sinadimi? To'g'ri? Hozir ko'ramiz. Eski qurolingizni sotib yangi qurolni sotib olsangiz bo'ladi. Agar sota olmasangiz, inventarda joy yo'q. Bu gapingiz ham to'g'ri. Lekin uni qanaqa qurolligini bilmayman-ku. Qanaqaligini bilmayman-ku. A, otish kerak ekan. Bitta upaymi? Yo, yo, yo. Rossi kandim kelyapti bu. G'ayrat tog'am uparkanman deb. Sardor Bek Shahboz, rahmat donatlovchi. Roma sizga ham rahmat, jigarim. Salomat bo'ling. Voy, voy, opana, mana buni qaranglar. Hop. Net elektrichestvo. A, svet yo'q deyapti akalar. Svet yo'q degani, endi svetni yoqib kelishimiz kerak. Ye, 3k like. Akala, go shu 4k qilib qo'yaylik yangi like'larni. 4k ga harakat qilaylik. Chiroyli bo'lib tursin shu. Xudo xolasa. Opa-na. Ule bo'ldi. Bet qotib ketibdi bularni vashi. Yordik akala. Endi sekin svetni yoqish kerak. Svetni yoqqandan keyin tepaga kirish mumkin bo'ladi-da. Wow. Amniyam ol. Qanan u loyla. Qanaqadir ovoz. Yo, bu yerga izuchit. Nima endi bu? Nima bu? Kallalariga mixlan tiqib tashlashibdi. Ma bu orqalariga ham nimalarnidir tiqib tashlashgan, ko'ryapsizlar? Vay. Demak, ho'kizlarning ovozi chiqyapti akalar. Ketdik. Hozir kimdir keladi, garantiya beraman. Tog'a, men bu yerdaman, tog'a. Yordik. Gazini bosing, bosyapman akalar. Yorama, yorama. Easy vashi. Internet kafedan bo'lsin, Diyorbek bo'ladi xudo xolisi. Opa. Bu yer ochilar ekan, biz bu tarafdan keldik. Mana bu joychi. Net elektrichestvo, yana svet yo'q deyapti bu. Sarvar Sartarosh, salom brat, nechiksiz? Yaxshimisiz? Ishda yaxshimi? Gazlanib olsing brat. Sarvar, nechiksan uka? Zo'r, men yaxshi, xudo shukr. Rahmat uka donat uchun. Rahmat katta. Hozir turadi, to'g'rimi bu? Bilaman-da, men u yoqqa o'tib qaytishim turadi, yo bo'lmasa o'tganimizdan keyin turadi. Ha, mayli, tayyor turinglar. Shablon baril fele. Nomni qaraylik.
Bolla mı bette işte nasıl yok mu? Bette yok. At. O ne ne kız? Bildim de ben bildim de ben. Görüyorsun lan. Siz hemen de ben tur attın mı? Dedim. Turdu mu? Turdu. Gel hadi bakalım. Ana. Buleye buldu. İki tavukla tırsillettim. Gördün lan. Kristal ne sırtı? Kristal ne yürek? Mamuniyom ot sesini harbim ki ne? Yo bu sınmaz iken. Şahboz loy sizi bu sınmaz iken. Assalamu aleyküm okey kaleysiz. Feduk ve aleyküm assalam. Selamet misiniz? Opa. Anu narsanı olduk demek. Şimdi bir dakika kiremiz. Ananı. Ana. Şimdi anlaka narsa kere bize gel. Anu tepanı açışımız için. Bazı uçanı yasayımız da bunda. Boşta gene izge kança buldu. 56 münt buldu. Habibullah Razikov. Yüzdoşlarına girin. Bir bitti like. Umbetyar Karimov. Umbetyar katta rahmat. Salamet bulun. Это полезная вещь. Bu faydalı narsa deydi. Bo'lishi mumkin. Zaperta drugom stороны. Aha, hop. Anu tepani qanaq qilib ochamiz? Mana bu joyni. Yo boshqa joyga boramiz. Boshqa joy bormikan yo? Qanaq qilib ochamiz bu yerda? Net elektrikstvo, svet yo'q deyapti. Qancha like bo'lsa shuncha yoshlarga kiring. Rahmat, Sabitov rahmat katta. Nima bo'lapti? Nimadir qop ketdimi deyman, akala bu yerda. Ovozlar kelyapti. Menimcha orqaga qaytamiz. Orkaga qaytamiz. Bitta boshqa kerakli. Opa. Bilaman da men ko'ryapsizlar. Ketdik akalar. Bardam bo'linglar. Keldi. Bo'ldi, o'ldi. Kalitmi? Nelze ispolcu, kak nelze. Demek bu kalitlerimiz doğru kemiydi. Ana bor bize de oça digen narsa bor. Oçal. Demek indi kalit kıdırıp getemiz de biz. Gettik. Seke, seke düşsen bu miydi mi loy? Togalan ovozlari chiqyapti akalar. Ovozlari eshitilyapti. Andijondan salom. Nursulton Tursunov rahmat katta. Salomat bo'ling. Bu yoqdan qanaq o'tamiz. Buni otamiz ha, Shag'voz. Burgut ko'zmanda mana. Vashshi. Pabger bo'lganman uma. Yordam. Qani tog'ala. Fanar yok mu? Fanar bor. Öyle, öyle. Bakırma. Akala bu nasıl ki oğlan? Koç, koç, koç. Kara bakma. Gol yorduk. Easy bu. Öyle bulduk. Hop, indi. Yendi, anı ütkelesini tort açmış kere. Hop. Yok şu. Bu yolda toga var iken. Toga var iken, yendi bu... bitti.
Ulsençe baraka topkur ultizro. Stomatolog vafot etibdi. Hamkasblari uning qabri ustiga tish haykalini qo'yishibdi. Vrachlardan biri kularmish. Nega kulyapsan? Deyishsa vrach. Men o'lsam qabr ustiga nima qo'yar ekan debdi ginekolog. Odam bo'lmaysiz, shaxmas. Bo'ldi mı? Yordim mi? Yordim. Endi bu tarafga ketamiz akala. Salut, salut aka. Salut. Bu stream mi? Ha, Sifli Steve Sila. Bu stream jigarim. Hop. Ketdik. Tayyor turinglar. Minisar Zayvani kristalli yuragini topdingizmi? Ha, topdim. Bular chiqadi hozir, to'g'rimi? Tiriladi, ha? Bilamanda men, sezyapman men, hamma joyim bilan sezyapman. Hammada ikkitasi yo uchtasi sezdimas turib chiqadi hozir. Birdaniga hozir tiriladi-da bu loylar. Xo'p, betga nima? Sekret bo'lsa kerak men bu. Granatani ol qo'lingga. Qoch, qoch, qoch. Ha, bilda. Aptechka yetadi. Ol. Olma buni. Открыт nima bor? Zapchasti silindra. Qanaqa silindr? Qanaqa silindrligini bilmayman-u. Nuzna shisterna. Shisterna bor-ku menda. Mana boya topdim-u. Boyagi qanaqalar? Bu yaqqa to'g'ri kelmas ekanda u. Endi bunga to'g'ri keladigan zapchas qidirib ketamiz pastga. Ko'ryapsizlarmi? Hamma narsa bir-biri bilan bog'liqda buni. Betta ochish uchun yana bir balo kerak. O'sha bir baloni topish uchun dirs-dirs kerak hozir ko'rasizlar. Bu yerda ham nimadir bor. Otilmaydimi, ha? Yo, otgan foydasi yo'q. Bu yerda ham narsalar bor. Tepaga ketamiz menimcha. Salut, salut. Google user. Salut. Qondaysa jigarim oshqozonim. Shpok. Shpok. Ochish uchun kalla kerak ekan. Uz anime zo'r gap bo'ldi. Kulguli gap bo'ldi. Akalar kulib qo'yinglar. Uz anime kulguli gap gapirdi vashche. Mexanistski boy, soldat. Verx Brunolni buzal turib gapiyo vashche. Addush. Qo'shilaman gapingga. Nima deyotganingni bilmayman, lekin qo'shilaman. Shablon shistrionka. Ha. Tushundi, makala. Bu yerda yana nimadir qoldi. Nima qoldi? A, bu yerda bor ekan. Karta fabriki nijni etaja. Pastki etajni fabrikani nimasi ekan bu? Do'stim, salom, qalaysiz? Jahon uz 1. Qondaysiz, Jahon? Tarım tam tam. Ketdik akala. Ketdik. Olaydi. Aytdimmi? Yo'qol. Aytdimmi sizlarga, aytdim-a? Hozir tiriladi bu. Tiriladi desam yo'q, o'ziga tirilmaydi deysizlar. Ana. O'lay bo'ldi. O'l baraka topkur. Tiriladi dedim u sizlarga. Mana tirildi. Открыт. Теперь открыто. А! Bo'ldi, tushundim. Tushundim akalar.
Şablon şestiriyorum. Mamının, endi mamının narsasını yasaymız da. Zombiler internetimiz tezligiga o'xsharkan ha. Azamat Ahmadullah, salom. Azamat, qondaysiz? Oldik. Kerak bo'ladi dedi. Akan eshitdi, kerak bo'ladi. Pastga ketamiz. Imami joyini ochamiz hozir. Mana. Ana. Ana sizlarga kiryuadigan mashina yo, mana dilbizor. 3200 ta. Akalar go'sh 4000 ta like'larni 4000 ta qo'ylik. Chiroyli bo'lib tursin jon akalar. Agar xizmat bo'lmasa albatta. Oy, Itan. Какое разочарование. Ой, Итан дид. Я мечтал, что мы объединимся против этой сучары Миранды. Я очень, очень разочарован. Она похитила меня. О, келди. Она сделала своими детьми. Заперла нас в деревне. Убежи команды. Мы прислуживали ей десятки лет. Biz unga 10 10 yillardan beri xizmat qilamiz deydi. Sen bilasanmi deydi bu kanaka. Qiynarchi qiynarkan bulan. Brat, bir tomondan xafaman, bir tomondan xursandman. Xursand tomonim Resident Evil stream qilyapsiz. Xafa tomonim tugatib qo'yasiz. Keyin qaysi o'yinni so'raymasiz. Ushis ko'p-ku, Shahboz, jigarim. Xafa bo'lmang. Uniчтожить её. Bu aytayapti. Men xuddi sen bilan birlashmoqchi edim deydi. Bu aytayapti, damini ol deyapti bu unga. Сильные уничтожат слабых. Так устроен наш мир. Ana. Kuchlilar deydi, slabilarni dirsillatadi deydi. Bu hayot qonuni deydi. Noy uro. Voy seni urot deydi. Opa ana. Ana yurib takala. Yurib takala. Oğa, hello. Ule bo'ldi. Drabay kim yomon davani ko'ryapsizlar? Bo'ldimi? Xolo bo'lmadi. Ana endi o'ldi. Yoraman dedimmi? Yoraman. Opa, ha bunu sindirish kerak ekan akali. Bu yerda nima bor? Ah, poriq bor. Ol, ol. Poriq nimaga kerak? G'arat aka desanglar, poriqdan o'q yasasa bo'ladi akalar, o'q. Pul ham vashi ko'payib ketdi, pul. Mamani sindirdik. Demak, endi tepaga ko'tarilamiz. Yorib tashlay, yorib tashlayman vashi. Ishmas, bular ku bular men uchun. Bemalol bo'linglar, akalar, bespaniki, bespaniki, yorvaram. Hadi. Qayerdan tushding? Ula. Yo'q edi-yu bu, akalar. Yo'q joydan tusharkan-u. Xo'p, raz, dva, vzali. Ana. Ketdik. Tog'ala keladi, to'g'rimi? Yana keladi. Deb keladi hozir, men sezyapman. Ters bo'ldi, bitta o'q. One shot. Ana. Qochnar odi. Bo'ldi, yordam. Tutanu kattasi ko'rinmayapti akalar. Kattasi kelmadi? Kattasi kelmadi hozircha. Endi kelmasa? Qani mamini ol. Uf.
Like'la 3300 de. Akala göç turming tak koyluk like'lan akala yangi ki geldi. Şunu da like'landırsa lat koyla. Turming tak olsun şu. Çıralı bop dursun. Bette bize ki. Bize nümadır bor. Kızarıp durdu da. Nümadır kogen de. Like basıyla ha akala. Bunda ok kub kerek ekan. Ok kub kerek ekan. Ha ha. Bunu sikim. Aa, başarısı göç gerek. Öldü mü? Öldü mü? Öldü mü? Vay ölmedi. Ya neyine? Kurdilen başkaça versiyası. Kitayski versiyası yemez mi? Başkaçası bu. Ok tüge yaptı, ok. Pistolette okunu kopaytırışmış ki. Evet, ok da. Altmışta. Seksanta. Drabayk'ın okunu yem kopaytırıp koyamız. John. John'ı yem kopaytırıp koyduk. Kaa, karıcı biton. Hop, mamı loyunu dırçillettik, yendik kitamız. Sındıramız, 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 sındıramız. Buxorodan salom, Javohir Hamroyev. Buxoroga ham salom, salomat bo'linglar. Salomat bo'linglar. Knopka turdi. Aa, anu joyga chiqdik-ku yana. Aa, tushundim. Bu taraf ochildi-da, demak. Ketdik endi. Mani gapimni o'qing. Dilshod Soyipov, mana o'qidim. Opa. Opa, na, akala. Aka, addushi tabriklayman. Yuzdoshlarga kirib yuring. O'sha yoshda ham streamlarni qilib o'tirish nasib qilsa, rahmat. Samandar. Aka, sizni Jizzaxga olib kela olmadim-da, aka, bir kelsangiz, maza qilib kipchoq somsa yerdik. Samandar Salimov, Samandar rahmat katta. Boraman Jizzaxga, Jizzax sog'indimman. Jizzaxda xizmat qilganman bir yil. Boraman nasib qilsa, Samandar rahmat katta jigarim. Tabrik uchun rahmat. Bu yana keldi bu. Yo'qoldi. Yo'qol. Yo'qol. Uy. O'lmaysan ma? Koç, koç, koç. Aha, öldü. Ben bunu öldürüş kıyın roğuk iken. Nargiye karagen de bunu öldürüş kıyın iken. Konkret. Gördün lan. Ah, bu yolda iken. CSGO official. Aka, beni ham kametlerimi okuyun. Ben okudum cigarım. Fort! Bu kayırdan çıktım ben düşünmedim her şey. Yok diyor hiç kim ha? Kutmagan joydan çıkadı. Uf, oka omad, rahmat katta Otabek. Katta rahmat. Man bularni qaranglar. Voy, hammasan mahluqlar ekan. Hop. Bostik mana buni. Nima ochildi endi? Tog'aga yo'l ochildi. Bo'ldi, hozir kerakli narsalarni olib ketdim. Assortimentoslok. Prosh. Ashob to'lasanga. Tekinga ber, tekinga. Tekinga hech balo yo'qmi?
67 min bor. Karayla mamı narsalan sotşımız kere. 5 min lan iken anon kellesi. Mamın iki 9 min iken. Zapsa silindira. Ne miydi bu? Sotamız mı? Kirey bu kosa nima boladı ki? Loy boladı. Böyle yapıyor. Ben bu 120 min. Bize de 122 min var. Ben bu 180 min. Avtomatik. Hop. Birinci uru ile nümayesi mi amını? 200 uru on vererken. Bize de geçi. Bize de geçi. Aa onu. Küçeytirse bularken o. Gönlü de küçeytirip koyamız hazırca. Yengen o genden ki onu küçeytiriş gereği de akala. Küçeytirmeseyle loy bolar. Doğru. Dıra başlayalım küçeytiramız ha. Acayip. Şimdi biraz az yine ok olalımız. Ben bununla. 30'da bir erken. Hala 30'da bu seyem bolar. Dıra başlı okudan hem bir. 5'de öyle pas. 5'de hem bir esef. Kupra o bir. Şoptalı loy. Bol da acayip. Aha, yapıyor, rahmet. Gittik. Gittik akala, tepeyi karab gitmemiz şimdi. Kötü yaptı, kötü yapken bu olsun. Mırşot, sizi interneti izle bol yaptı mu ama. Gittik. Like lan ne işte buldu akala, turminta bop kaldı mı? Bodi bodi dolgim. Pabuk oynayın, yok pabuk olmayındı, pabuk olmayındı. Kim boladı, bu gülmez. Сохранить. Сохранить кмадым мы? Сохранить кмадым мы? Валлай-лай-лай-лай-лай-лай. Болды-болды-болды, айкалы. Кмадым мы сохранить, да? Хоз-хоз, клама. 3400. Болды. 4000 так койлик сулан, айкалы. Сохранить кмап манда. Bo'ldi, sakranit qildim, bo'ldi. Bu yog'i easy akala. Bo'ldi, ichki xotirjamlik. Salut akala. Yangi kelganlar, assalomu alaykum. Qotgani yo'q, stream chotki bo'lyapti akala. Ah, to'g'ri. Demak, pastga. 4000 ta qo'ysak, hozir like-larni va shi chotki bo'ladi. Epana, ana ketdi, buni uxlatdik. Rubani içiden giderken bizi. Yo da hiç bala yok. Demek bu taraf giderken. Miranda считает, что мы просто дети. Miranda bizi yaş bala deyip öyle yaptı değil. İşi hem yok biz bilen değil. Öyle. Bütün adam zaten değil de loh da böyle yaptı değil. Мне посрать на ваши семьи, а то гадма гэп. У тарафке борамыз бе? У тарафке борамыз, а? Болды ёрдик. Бомба бор. Бомба берді бізе кәкелі. Bomba berdi degani, demak hozir korniketlardan kimdir chiqadi degani. Ishtoniga sig'may qolganlardan kimdir chiqadi hozir. Tayyor turinglar. 3500 ta akala, yana ozgina 4000 ta bo'lib tursin, chiroyli bo'lib tursin. Hop, pistoletni o'qlarini berdi. Qaryapti kimdir? Yardım. One shot göre yaptı lan bit dedi. Bitti de uklatıp koyamadı mı? Ula. Uron zor da bunda akala. Uronu vefşi zor. Lekin oku kamera da az gine. Numadırlarını verdi bu. Olamız bunu aç.
Bunu yap, al. Hop, indi kayır. İndi baş teşikke kiramız akıl. Teyor duruyla, teyor duruyla. Her doyum teyor buluyla. 3500 de buldu. Akıllı, yine az yine, az yine. Turming'de bulup dursun şu. Başka çuşamız. Vay öyle. İhtiyat bulamız. Assalamu alaikum. Gayretteki kanalizge omad. 75 baha 75. Rahmat katta baha katta rahmat. Opa ana. Bana borak ya. Sekret akala. Koç koç koç. Ostik. Baha rahmat katta danat uchun. Ooo. Sokkala. Buldum tepede hiç balo yok mu? Aha yok hiç balo. Bozaladik. Shahboz Ibragimov. İzzatni streamida men aytdim. İzzat 10 ka bo'lsa kal bo'ladi deb hazil qilgan edim. Jasur aytdi 10 ming rublga men kal qilib beraman dedi. Fezot bratga aytay birgalikda qilamiz dedi. Ya Shahboz unga pul kerak emas. Aytaman kal kal qildi deyman aytaman. Siz xohlayotgan bo'lsangiz bo'ldi gap yo'q aytaman. Nima bu? Qanaqadir joyga keldik. Shahboz rahmat ketdi. Ol bunu. Dahshat joyga keldik. Dahshat joyga keldik. Chiqadi hozir kokizda. Omad aka, rahmat Muhammadjon, Muhammad Karimxon. Muhammad Karimxon rahmat. Keldi akalar. Kulishkin. Portla. Yok şu. Portla. Yok şu. Koç koç koç. Yok şu. Öldü mü? Kellesiyem öldü mü? Öldü kala. Yengiden yenge mahlukla çıkışı boş dedi. İtibar birgen bu seyle. Bunu sinema. Fokka. Tepege kuterli boru uğramız da sekin aşı tepege. Trader Life Simulator kaçan bu kolar kudak olu sakalı bu kolar. Bravo. Pasiba kele pasiba karab turuyla hali oldun da hali. Bu hali boşlanışı. Yoru var adı hoz. Şunaki hukizle çıkadı. Yomonları çıkadı yomonları. 3600 ta buldu. Nimaga yig'ilmayapti akalar? 400 ta like qopdi. 4000 ta qo'yilib, keyin 5000 ga harakat qilamiz. Ivonada qayta ko'rayapti. To'xtatish kerak buni kanak. Kanakadir qilib deydi. Aha. Aha. Bo'ldi, kanakni to'xtatishni bildim. Bittasini yedik. Vamana otamız. Vamana to'xtatish kerak edi akalar, ko'ryapsizlar? Ana, koç koç koç, koç. Koç koç, naroda dur. To'xtadi mı? To'xtadi, yordik. Bugun final mı? Xudo xolasa, Sirojiddin. Xudo xolasa maqsadim shu, bugun tugatish bunu. Bo'lmasa vapshe cho'zilib ketyapti. Bitta streamda tugatmasak cho'zilib ketyapti bu. Loy. Yod bo'lamiz. Tundan tonggacha pubuk o'ynaysizmi? Yo'q, Bahodir. Pubuk emas, boshqa o'yin bo'ladi, xudo xolasa. Balkim pubuk ham bo'lar. Opa. Ochildi. Oz qoldik. Oz aluni kokamiz. Gizenberg degan eşekni patini yulish kerak akalar. Hozir yulamiz. Donat qilishni o'rganib oldim. Omad g'ayrat aka. Baha rahmat katta. Gap yo'q. Uluchitel soldata reaktivni tiyaga gap yo'q vashi. Ko'chilaman gapinga. Nima deyapsan bilmayman-u, lekin ko'chilaman gapinga. Bizda deni.
Baha rahmet katta jigarim, donat uchun rahmat. Bu yerda kiradigan teshik bor ekan, yesichu. Qani? Halqat oldinga akala. Opa, ana sizlarga kirib yuvadigan mashinayu. Mana dilbi zor akala. Ovoz eshitilibdi. Ovoz eshitilibdi. 76 go mash demani drabovikni o'qini ko'paytiraylik. Ha, bo'ldi. Drabovik bizaga juda ham kerak bo'ldi. Bu yoqqa chiqib bo'lmaydi. Yo'q. Bo'ldi. Qayt. Qayt orqaga. Orqaga qayt. Akala iltimos. Şu bugün pabuk demeyi duruyunlar. Koşulama şahboz gepizge. Çoğut. Mamını karayla. Yeltir yeltir kılade canı var. U birden opki tarkende akıla. Bu oldu mu? Yo, bu madı. Numadırla bor. Endi pastga ketamiz. Anu joyga bormadi-ku, orqaga qaytmadi-ku. Vay, orqada narsa ko'p ketdi. Loy akala, loy bu yoqi. Mayli, nechu. 3700 ta bo'ldi. Akala, go, yana 300 ta. Yana ozgina kuchansak, 4000 ta qo'ysak, chiroyli bo'lib tursa, eshikmi? Nima bor u yoqda? Yo, ocha degan joy bor ekan. Opa, ne? O? Yaxshi lekin. Bosilmas ekan. Bu bosiladim, bu bosilar ekan. Совсем скоро Миран начнёт церемонию с твоей розой. Ana, tez orada Miranda boshlaydi dedi. Всем конец. Agar shu boshlansa dedi, hamma narsa tugaydi. Но не волнуйся. И qizimga, bolangga ham yomon bo'ladi. Qovatroma dedi. Man dedi, Roza orqali Mirandani o'ldiraman dedi. Roza buni qizaga. До сих пор не понимаешь, как сильна твоя дочь. Sen qizing qanaqa kuchliligini bilmayapsan dedi. Bilmayapsanmi hali ham dedi. O'zingga shu darajada ishonsang deydi. Davay harakat qilib ko'r deydi. Men aytayapti loy. Hop, bu yerda. Shpalo yo'mi? Yo'q ekan shpalo. Ketdik akala. Streamga omad, rahmat. Ye Bobur bo'lmisiz, Bobur? Bobur o'zingizmisiz jigarim? Nima yozmaysiz ham, ko'tarilib ketdingizmi siz ham? Like'larni hozir 4000 taga yetkazib qo'yaylik, vashcha chiroyli bo'lib tursin. Keyin shikolad bo'lib ketadi hammasi. Bu yerda ham nimadirlar bor, lekin qayerda bor? Pastda tushadigan joy bor ekan. Sekret bor ekan akala. Mana buni ol. Kalit yo'q-ku, ha? Kalit yo'q. Nilza ispolju. Demak, kalit yo'qmi? Mash tomonga ketamiz demak. Kalit topib kelamiz-da. Dunyoning poytaxti g'ayrat. G'alati kechlaringizga omad. Rahmat katta. Pubik kanali katta rahmat Donat demak. Taklimalar uchun. İlik yapma uçun rahmet. Burada bomba var fakat. Aha, şimdi bu tarafki ketarken biz de asalım. Gittik akala. Oo. Pasta hiç balo yok demek.
kalit gerek bize ki o loy kalit bir. Maşı joydan keldik oca. Birini açtık mı? Açmak mı zekala? Drabavik'le oku kop gitti. Kalit yok o kalit. Kayırdan topamız bunge. Siz bilan qanday bog'lansak bo'ladi? Uzgeymiz. Elektron postaga yozasiz. Ah, bu yerda. Richak bor ekan, richakni tortamiz. Tortgandan keyin nima bo'ladi? Baribir kalit kerak-ku. Yo, bu ochilmaydi, bu ochmaydi buni. Boshqa klustrometrik-ku. Klust Şkipir bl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 
Yo bu yodamaz. Zapir tekrar uçu buyur. Toga nima gap? Toga. Oturmusuz mu brat? Vaa tohta tohta. Aa demek hazır. Paske çüp gelemez mi? Kalit topşimiz gereği de biz. Doğru mu? İng paske çüşsek nima bo'ladi? İng pasta nima bor? Aha, İng pas gördüm. Если только посмотреть витрину вон там. Xo'p, mayli, mana bilan sotaylik. 10 ming ekan mana bu narsa. Jolti kvarts degan narsa. Sotamiz. Yetish kerak, ana shuni yetish kerak. Bombadan olib qo'yamiz. Drabovikni kuchaytiramiz, ha? Drabovikni kuchaytiramiz ekan. Suda bo'lsin. Suda bo'lsin, kanishni suda bo'lsin bo'ladi. Endi ketdik. Do novih strich. Yaxshi ko'rishguncha deydi. Ko'rishguncha bratishka. Bu yerda bizga kerakli narsa yo'q. Bu yoq kirib chiqqan. To'xta, to'xta. Bu yerdachi. Bu yerda ham yo'q, ha? Aa, yo'q, yo'q, yo'q. Bu yerda ham yo'q. Karuchi. Bu tarafga boramiz. Biz ot qalay nima gap? Gap yo'q, paraxod. Как темно. Qorong'ulikni qarayla deydi. Yürün lampçike skanı boy boya yok koyuyordu mu? Nimaga o'chirishibdi? Moderatorlar bormi iltimos e'tiborli bo'linglar. Chatda ochilib kelgan yozish boshla. Ana. Yo'q qale. Yo'q qale, tez sul. Moderatorlardan iltimos qilaman. Shoq 007, assalomu alaykum. G'alati aka, bormisiz streamga? Omad. G'alati aka, menga va'da bergandingiz, esingizdami aka? Ha, Shoq, qandaysiz? Esimda, esimda jigarim. Bajaraman xudo xolisi, Shoq. Rahmat katta danat uchun. Xo'p. Shoq, rahmat katta. Bajaraman men, esimda turibdi. Prosta bir vaqtni vaqt belgilash kerak-da. Jim akala, jim, tixa. Yaqqa kirgandik-ku. Yo kirmaganmidik? Kirgandik. Mana bu yerda bitta tog'ani dirsillatgandik. Bu taraf. Bu yerga kelgandik-ku, to'g'rimi? Yo kelmaganmidik? Bilmayman. Kelganmiz, ha? Tochni kelganmiz.
Kalit topş gibi kalit. Kegendik ha. Kalit ne yasaysız? Bol da düşündüm. Düşündüm sizi. Kalit ne yasaymış? Hazır hazır yasaymış. Şop dolu bu mu onda bence bu ya da? Orkaya kaçmış kere onda. Uzağa uzağa bari yapmış. Autor PUBG'im, assalamu aleyküm gayret aka, hormayın. Sizlerden adduşi salam, bugün ikinci oğlum Xudoyorni uyga olib keldim. Autor PUBG'im, kondaysiz, yaxshi misiz? Gapiyo jigarim. Gapiyo. Rahmat katta Danat uchun. O'g'ilchani o'pib qo'ying Xudoyorni. Shahboz, kartadan ko'rib bo'lmaydimi qayerga borishdi? Yo'q. Shaqbos, karta vafshi noanikda, mamini karay. Kurçatadi, lekin kayerga borish, nima ish qilishni vafshi bilmaysiz, tushunish qiyin. Shaqbos, rahmat ketdi. Ulug'bek, streamga omad, g'ayrat abi, Ulug'bek. Rahmat. Ulug'bek, rahmat ketdi. Salomat bo'ling. Qop-qorong'i hamma joy. Bir oda normalin bolla yok. Benimkini okuyun. 3800 de like. Akara yana 200 de koptu. Yana 200 de. Yana yanıktı mı bu loy? Bir oda yine koktik. Bir oda yana hiç balık o yana yok benimce. Kalit ne yasaydıken joy var da kalit kayırdaydı o şey. Baha Gayretteki Sabnatike kaçan çıkarasız Kuprok Sabnatike çıkarın. Boldu Baha rahmet ketti. Sabnatike boladı o da kalısı. Sabnatike uzun game yok adı. Düdüğüm yok adı. Prost bollegi unçalı yok muydu da o. Zirkeliiirok oyunda o. Boladı o da kalısı Baha. Qayerdaydi akalanu kalit yasaydi deb. Ho. Kimdir yurdi yuqoz. A bu yo'q deki. Nima gap tog'a? Qayerdan kelib qoldingiz, brat? Bu qayerdan keldi rostini? Kayırdan kegen düşünmeyi kaldım ben. Hop indi. Kalitti. Şok 007'de gayret eke. Vali eke. Ham stream kılaman degen. Haa. Kılaman degen. Kılavursun. Şok 007'de rahmet. Rahmet albatta öpüp koyaman. Katta oğlum Sarhon Hursan. Ukem keldi de. Ve kaylaya gafiyo. Gafiyo. Umru bilen bergen bosun. Tabrik, jigarim yana bir bor tabriklayman. O'g'lingiz bo'lsa bari boshqachada, to'g'risi. Va mash tarafni kalitimi u? Ochildi. Voy, ko'pchilik ekan bular. Uxlayıp oldu oley. Yordum. Yorup taşadım. Böyle easy akala easy. Oğlum bette başka hiç bela yok mu? Aa boruken o. Zapçast rukayatka. Rukayat. Nemege kere o? Kalit, kluç Gezinberg ha bu kalit köpçü oylar geçiyorken ey. Bu oldu demek. Operasyon ne? Bu tarafki borgen değil
tarafga borganmiz. Endi biz ko'chaga chiqishimiz kerak, akalar. Tepaga, tepaga boya ko'rgan bo'lsanglar, kalit kerak bo'lgan joyga borishimiz kerak. Bu yerda bizga kerakli narsa yo'q, lekin qizarib turibdi. Nimadir qizarib turibdi. U degani nimadir qop ketganda bu yerda. Nima qop ketgan bo'lishi mumkin? GTX 750 video karta yaxshimi? Eclipse. Endi nimaga ishlatishingizga bog'liqda u. Nimaga ishlatmoqchisiz uni? Ko'chaga mana chiqyapmiz sekin-sekin. 3900 ta like. Gap yo'q. O, yana ozgina qopdi-da akalar. 4000 taga ozgina qopdi akalar. 4000 ta bo'lib qo'ysin shu. Chiroyli bo'lib tursin shu. Hop. Bu joyga kirgandik-a. Kirgandik, tozalab chiqdik. Hop. Yana boyagi joy-ku bu. Yana boyagi joyga qorong'u. Qarochi anu tog'ani oldiga chiqishimiz kerak-da biz. Anu semiz tog'ani oldiga. G'ayrat abi, biz ham rais buva qatoriga qo'shildik. O'zingiz tushundingiz deb o'ylayman. Nima uchun rais buva qatoriga qo'shilgan degan? Yapıyor, tabrik. Bakın. Bu kanak kılıp. Kaç, kaç. Pule ne vazmut. Pule ne vazmut. Ok, taşır kımas iken bu mu? Ha, indi taşır kılıp. Yok şu. Yok şu. Yok şu. Kanı kanı kanı. Yok şu. Yok şu. Yok şu. Gördün. Ok kutması iken kurduyla mı? Mol kildi. Mol amaz bu. Mol adabli rab oladı. Mol amaz bu. Bu gazga kelgan sigir bu akala. Tushunyapsizlarmi? Eri yo'q sigir. Bo'ldimi? Anu joyga chiqishimiz kerak. Yana o'sha. Yok şu. Yok şu. Yok şu. Easy aşı. Bula çıkıp kele uğrarken akala. Tügemez iken bula. Mayli boshqa taraflardan chiqib ko'ramiz hozir. After PUBG'm. Ertaga G'ayrat akani tug'ilgan kuni. Akalar tabriklayman. G'ayrat aka baribir ertaga stream ham, video ham bo'lmasa kerak. Uzoq umr ko'ring. Hammani xursand qilamiz. O'zingiz ham doimo xursand bo'ling. After PUBG'm, rahmat katta jigarim. Stream bo'lmaydi, lekin video bo'ladi albatta. Ertalab soat 10 da GTA 5 o'yinining yangi videosi chiqadi kanalda, xudo xolisi. Rahmat katta Autor PUBG'm, katta rahmat. Zo'rsiz Samarqanddan salom. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling, katta rahmat. Bu xokizlar akalar kamaymas ekanda chiqib kelaverar ekan. Hozir vertolyot bilan tashashasiz. Shaqbos, tihajim. Spoiler etkimiymiz, shaqbos.
Yoda'nın mother koptu. Utur. Like like yala. Ne işte buldu? Torming'te buldu mu? Yenge ki gel la. Like lan. Torming takıp koyamış. Bomba gen bu se. Tekin ki bak hele like boş. Shoh 007. G'ayrat aka, agar Kayfalo bilan birga Call of Duty Mobile stream qilsangiz 5000 rubl donat qilaman. Aka bu va'da. Shoh rahmat katta. Gap donatda emas. Xo'p, xudo xolasa stream qilaman. Lekin gap donatda emas, bitta narsani tushuningda, uchun ba 4 soat stream qilgandan ko'ra 4 ta video tayyorlaganim aslida. Chunki siz tushuning, 4 ta video meni 4 kun tortadi. Stream esa 4 soat o'tirib ishlayanim 4 soat vaqtim bekor ketadi. Endi bekor emas-ku da. Menga video tayyorlash yaxshiroq-da. Lekin albatta qilaman, xo'p, gap yo'q. Lekin 5000 rubl uchun qilyapganim yo'q buni. Bo'ldi, qilaman xudo xolasa. Stream bit. Ma javob deganman-u sizga. Online loy bo'lsa ham qilaman bitta. Shoh rahmat katta jigarim. Katta rahmat. 4000 bo'ldi like. O, gap yo'q akalar. Go endi 5000 ga harakatda. Endi 5000 ga harakat qilamiz akalar. Gap yo'q, rahmat hammangizga. Bu tarafga kirmagandik-a? Yo'q, kirganmidik? Kirmagandik-a? Menimcha. Opa, secret akala. Secret. Şablon şara mana. Pistoletli oklari, patron. Ana nima bu? Bu yerda yana kanakadir joy bor. Kanak qilib ocham. Aha, mana bomba bor ekan. Koç koç koç. Aa, bu yer ochilmas ekan. Portlamas ekan buyur. Demak orkaga qaytamiz. Hali tugashiga ancha bor. Ha ha, Jamshid. To'g'ri akalar, hali tugamaydi bu. Hali ancha bor tugashiga. Jamshid aytgandek hali ancha vaqt bor tugashiga. Turmingta bo'ldi. Akalar go 5000 ga harakat. To'xtash yo'q. Har doim oldinga qarab intilamiz. Vay, bu yoqiga nima qilamiz? Bu yoqiga o'tib bo'lmaydi. Nimadir qilish kerak. Bu yoqiga ham bo'lmaydi. Demak, pastga tushamiz, boshqa iloj yo'q. Hello, tog'a. Hello, hello. Porja Karayson kaçan? Porja Karayson 5 çıkıyapta kele. Yo, yo, turdu. Kalitli yasaş kere. Kalitli yasadım ki. Ha, yana bitti. Doğru, doğru, doğru. Yasayımız koz. O, çıkı olaydı mı? Salam, salam, hamma gel. Salam, salam, akele. Taram tam tam taram tam tam taram. Resident Evil yangilar bor mu? Mashi eng oxiri. Bundan yangisi yo'q. Hozircha. Endi ya, endi chiqmasa hozircha boshqasi yo'q lekin. Ano lift kesin endi. Opa, na kelyapti. Sag'bo'z, epizoddagi ertaga yana bir yoshga qaraysiz, a tog'a. Gapiyo, sog' salomat bo'ling. Oilangiz baxtiga sog' bo'ling. Butun ko'ta butun ko'tarilib tog'a bo'lib keting. Atrofingizda Luiza opachalar ko'paysin. Shag'voz odam podam bo'lmaysiz. Qayli. Salom Tom Shelby, salom, salom jigarim. Ana u narsani topdik.
Endi tepaga. Ertaga singlimni ham tug'ilgan kuni, bugun tog'amni tug'ilgan kuni. Keyingi kun 23-iyun o'g'limni tug'ilgan kuni bo'ladi. İyunda tug'ilgan kunlar ko'payib ketdi. After PUBG tabriklayman unda. Tabriklab qo'ying mani nomimdan hammasini. Timur Rizayev. Timur aka, assalomu alaykum aka. Hormang endi, salomatmisiz aka? Rahmat katta, salomat bo'ling. Rahmat aka, Timur aka donat uchun. After PUBG sizga ham rahmat, jigarim. Ana gapiryapti. Umri наконец. Я прорубь чарчадым, дейд. Ула колен, дейд. Тебя? Кое-что дожидает. Бро, улым тілегенна, узинге умыр тіле. Шоптолы деген гет бар. Бу білмейді шекелі. Испозио дешевый трибуну. Темураке рахмат, аке, данат учи. Паттен юлу ораман бу накеле хоз. Карап трюйда. Чакарану хокизлеринге. Ким ми чикармок чи бусин? Похоро. С дороги. О. Оп. Коч. Ортасыга отыш керек екен буны. Ортасыга Portla! Portla! Ooo! Apteşke konmadı. Ha, bor. İki de bor. Ya, oley boldi. Yanıp kirli yaptı ökele. Ooo! Oley boldi. Tohtayla mina. Dur. İtir, dur. Atalıyım. Oldu mu? Yok şu oldu. Oldu ölerken. Ölerken akala. Ölerken. Canımız normali. Qolgan hamma narsa normal. O'qlarni olamiz. Snayperni o'qlari ham bor ekan. Bo'ldim endi. Ishongan odami shumi endi bu hokizni. Yorvardimi, patrulni yordam akala. Bo'ldi, yordik. Siz gapirib charchamang g'arat aka. Biz zerikib qolmaymiz. Biz hech qachon zeriktirmagansiz. Endi ham zeriktirmang. Sog'-salomat bo'lib yuring. G'arat aka, rahmat. After PUBG, salomat bo'ling. Siz ham oilangiz baxtiga, bolalaringiz baxtiga hamisha sog' bo'ling. Zoningiz sog' bo'lsin. Rahmat katta. Sigara. Miranda amerzitelnaya. Miranda sassiq deydi. Iyo ranio ne granisi, ne znayet granisi. U deydi hojatxonaga deydi qoshiq bilan kirib ketadi deydi. Dile niyo deydi. Мы всё лишь плоти deydi. Uning uchun deydi biz deydi tualetni bumaganmiz deyapti. Tushunyapsizlarmi? Neudasni eksperimentis kadu deydi. O'sha deydi karuchi. Hazil akala hazil. Yana noto'g'ri tushunmanglar, hazillashibman. Bu yer nima? Anu joy bor edi-yu bu yoqda, kiradigan joy bor edi. O'sha joyga borib ko'raylik-chi. Nega javob bermayapsiz? Habibulla Tojiboyev ko'tarilib ketyapman. Habibulla pisand qilmayapman. Qaramaysizmi jigarim, sizdan boshqa million odam bor. Men kanak pusvet qilaman hammaga. Qo'ying. Akalar, iltimos sizlardan chatga nimadir yozishdan oldin ozgina o'ylanglar. Men robot emasman, odamman. Bo'ldi endi tepaga chiqamiz. Bu tashqariga chiqamiz. 4100 ta bo'ldi. Akkala go 5000 ga. 5000 ga harakat.
Donat ovozi yo'q. Bobur Donatning ovozini o'zim pasaytirib qo'yganmi, yo'q qilib qo'yganmi? Chunki bo'lmaydi-da, chalg'itadi. Hozir kimdir chiqadi yana. Bu yer yoqmayapti menga. Bu yer menga yoqmayapti akala. Akala bu yer menga yoqmayapti. Takrorlab aytaman, akala bu yer menga yoqmayapti. Bezot akani eng yomon ko'rgan gapi mani o'qing. Jaloliddin 150% gapi istor. Juda ham yomon ko'raman shu gapni. Meni ham o'qing. Nimaga javob yozmaysiz? Nimaga javob bermaysiz? Nimaga o'qimaysiz? Ko'tarilib ketdingizmi? Nima deb yozadiganlar bor-da. Seriously. Jahli jahli chiqib ketadi-da. Xuddi bitta o'zi yozgandek, yozayotgandek. Xo'p, bu yerda hech balo yo'q. Bitta eshik. Bittagina yo'l, mashin joyi bor. Demak, ketdik. Free Fire qachon? Bilmadim. Tayyor turinglar akala, yana boshlanadi hozir. Akala, tayyor turinglar. Shu 1 soat 50 minut bo'ldimi? Qoyli. Открыть. Кат сцена. Что происходит? Nima bo'libdi? Opa. Voy, akala, anunlar karayla. Anunlar karayla. Неплохо. Неплохо, Уинтерс. Yomon emas, Уинтерс, yomon emas. Но я тут подготавливаю бунт. Так что не лезь сюда. О, иди на пистолет от тебя тоже. Донат овозин чиқариб қўй, қалпмаса қиса, автор PUBG. Рахмат катта. Овоз уни настройка қилиш керак унинг учун. Ой, акала. Ким бу трансформатор? Bu transformer kim bu akıllı? Ben bu transformer'i karayla. Keçe yine tebrikle geldim. Darrov bir yıl buldum hocam. Yarım siz ham karım siz hocam. Temur Aka Rahmat Aka. Şimdi vakit oldu yaptı Aka Can. Bakalımız. Vakit oldu da kalmamız aciz mis dedi ki. Rahmat Temur Aka Kattı Danat hocam. After PUBG'yim sizge hem rahmat cigarım Danat hocam. Assalomu alaykum aka, xormang, uzr kech qoldim. Diyorbek. Va alaykum assalom. Salomat bo'ling. Yo zarari yo, bemalol. Kechdan ko'ra kech deydi-ku. Rahmat katta Diyorbek. Temur aka sizga ham akajon, donatlar uchun rahmat. Transformer bo'lib ketdi anu, ko'rdinglar? U brat, yo'qot buni. Ой, бучу. А, Руджин, я куплю. Я же просил тебя не лезть, Титан. Мен сенге бу ишке аралашмаслык айткандым бу. Что тебе надо? Сам менге халакыт берипсен. Ты, сука, убил мою жену. Я убил её. Сам мену хотынымы өлтүрдин. Ты жил не с ней. Мен Мияны өлтүргөнүм жок дейди. Ты жил с Мирандой. Что? Миранда, блядь, я сенге мике. Она био. Сам Мира, мен Мирандан өлтүрдүм дейди. Она сменила форму и притворилась Мией. У формасын өзгертип Мия боп койган дейди. Я хочу доделать дело. Пуля удермиди уни дейди. А сразу, блядь, сказать нельзя было? Я знал, что ты полезешь вперед всех. Волна куру утерпты бзы. А нам здесь и без гражданских приходится непросто. Ана. Мэнге осон тутма дейди. Почему мы Крис? Мэнге Крис. Что за хрень происходит? Канака лой иш боли... Канака лой боли апты дейди. Мэнге лой боли апты дейди. Ладно, Итан. Мэйли, Итан. Ладно. Мэйли. Все-таки я должен был рассказать. Мэн сэнге айтишим керейді, барбар. Дай мне тут ключ. Kalitni ber menga. Hop, ol, gapir. Nima deysan? Aha, gapir. Если вкратце. Миранда рихнулась. Кыскача айтадыган болсам, Мирандан томи кетти. Ама Хайволла махлуклар Миранданын иши. Эксперимент с плесенью. Эксперимент кылышкан дейди канакадыр нас. Хама махлуклар Мирандан колу экен. А я-то надеялся, что спасу семью. Я не могу. Ойламды караманды бойлагандым дейди. Качалмайман мен. Ничего не могу.
Hiç nese kıl olmayayım mı? Это не совсем так. Kankam bu? Вот, посмотри. Makur. Бойцы прислали эти снимки только что. Cankçılar Jonathan'a uğraşsın mı deydi? Kör deydi. Роза, охренеть. Идем туда. Остынь, мои бойцы Роза, не пускают их в глаз. Но у них моя дочь. Мені жанчыларым дейді, көзіні өзмей атты ұндан дейді. Қокшады мені жанчыларым дейді, қуатыр ома дейін. Кім бұ? А, бұлы. Мен бұры? Обязательно мен бұры ма? И мен қоқып келімін бұлан енді, көрәсті. Сөз бер ама, біз әсен бұлай күткарамыз қызы. А, біз әсен күткарамыз. Мен Миранданы қыдырамын. Мен өлдірамын бұ, әні ұны депті. Yomon gap aytdik hali uch. Assalomu alaykum tog'a, streamga omad. Sizni 4K'dan boshlab ko'raman. Yaxshi videolarni chiqarasiz. Qirg'izistondan salomlar. Barchaga tog'asi shu Free Fire stream yoki video klik aktiv ko'rsatamiz. Jupiter bo'ldi gapi, rahmat jigarim. Katta rahmat Tanat uchun. Bo'ldi gapi, xudo xolisa. Saqlanib qilamiz birinchi navbatda kompyuter. Kamu atriyat ahotchi zo'r gap bo'ldi, zo'r akali. Xo'p, mana bu narsalarni olamiz. Biz endi alu Miranda degan o'shani topishimiz kerak. Bu aytdi-ku. Lekin anuni qoqish kerak edi birinchi. Udirjivit F minsak bo'larmi? Bo'ladi menimcha. Ketdik akalar. Tayyor turinglar. Polimerni metal. Что ж, temir ekan. Yoramizmi deydi? Yoramiz. Ketdik mi? Roza, ben bor yapma. Oo. Oo, akala. Tayyor turinglar. Assalomu alaykum. Abduhamid, va alaykum assalom. Tayyor turinglar akala, tayyor turinglar. Hozani ho'kizi ko'kamiz. Boyagi yoshillisini. Kattasini. Boshlig'ini. Bo'xshilarcha ko'kamiz hozir, qarab turinglar. Dun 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 dun. Udirjivit prigotovit pushku, xo'p. Ochil. Otib otishimiz kerak ekan uni. Shot. Живучий как таракан. Еще раз, что я тебя посыпал. О! Ладно. Трансформер, что ты будешь? Мы забудем тем, как убить эту сучару. Ха-ха-ха-ха-ха! Это еще ты. Служит он. Мой друг станет солдатом моей армии. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Я сибу, я сибу. Да, я твой последний парень. Казар, Турген Джойга, отшкиры. Yorama, yorama, yorama. Kolu ketti. Kolu ketti, akalı. Akalı kolu ketti. Koç, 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 koç. Kol, kol din savuş. Bıra çike, komken çike. Ayağı yok, ayağı yok. Ayağı yok. Yok, şu. Kolu gel, kolu gel. Karıcı kızartıp durduğun joyga otishimiz kerak. Yok şu. Akın onun ütüksün sen mi? Yorama, yorama, yorama bunu ver. Uşu yanışı başladı bu. Taşı başladı bu. Easy bu akada, vahşi easy bu. Bu ben için. Öldün sen uşu. Bırakçıke, sen uşu öldün. Tamam mı öldün sen? Transformeri. Temir tonke da bu akada. Temir niyetsiz kongi pas tonke. Ye ye. Bakır et. Ot etti, ot etti, ot etti. Ot, ot, başarısı gel. Başarısı gel. Başarısı gel. Geçti. Öldü mü? Vay, kucak. Akala kucak da neyse. Мои роботы! Йок, йок, мои роботы! Я не могу сразу, но мне говорите!
Yok Ali. Tuk değil, tuk değil. Kaç, kaç, kaç. Şey sıkı, şey sıkı. Умри, будто тебя видит весь мир. Плыва. Давай. Ух, наймастер. Йок, шу, кет тужи. Тебе весело? Манги, вообще весело. Йор, япман ту сэна. Патин юл япман ту. Кучанчы весело, манги. Изи, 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 хоз, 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 хоз. Хоз, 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 хоз. Temuraka, düşürdüm bu kaç olur takım. Hoca ki, hoca bir müddet uzun etse ki. Maç tunken ağzı getip de şey var. Öldü, öldü. O insafın var mı? Öl tezir o. Kaç, kaç, kaç. Anlıda, Ethan Winter bu. Каракалу удо. Зря ты отверг мое предложение. Саммана, так ли ты не то? Бекер, так кабу ты надо бить. Встреча с Розой на том свете. Вот он, вот он, мощный, вот он. Маша, мощный, вот он. И вот ты станет моим. Роза, маленький будет бить, Роза, бить. Ха-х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 а
Ben ulaşım mümkün değil. Doğrun ubiçi ya. Yarı vardın mı? Hop. Gapıyor mayla cigarım kilgüsü işleriz de ruhuz yakınlarız baktıge hamişe şuna kapasitif çak çak bulup yürüyün. Biz hamişe kolumuzda kilge yordamız ayamı Timur Aka. Aval ama minden min rahmet akad. Bir buldan attılakam rahmet akad. Canis sağ olsun. Şahbos İbrahim ana yendi gayret tanke buldiyiz. Vay vuuu akalar nima bu ketti. Şahbos ve Şiyamon gap bu ketti. Ruh zamanı. Kızı akalı. Temur Aka yana bir bor aka rahmat. Şahboz sizge hem cigarım rahmet ket. Mia. Hatını Mia akalı. Roza. Roza. Takaya cennist, pravda vid? Ana vse dle menya. Dünaka kımmat boha narsa ha deydi. Kak i mayi. Maniki dek deydi. Geisenberg mörtv. Geisenberg öldü. Sen uzini imkaniyatini otkizu bir bordin deydi. Не знаю. Bilmeyman. Mar Rozan kutkaraman deydi. Как всегда. Her doim gidik bilmiysan. Nimaga Miyanı almashtirding? Кто ты? Где Роза? Boyagi opa bu. Miranda. Opa na. Bu ham nechi o ekan lekin. Qani aylaningchi opa? Qani? Помнишь Эвелину и её власть над плесенью? Эвелина эсиңдамы дейди? Её наследница. Фигурасы ничего икен лек акалы? Роза совершенное воплощение. Лайкла акалы, лайкланы 5000-деге өткіз бойлык. Акалы дырсылат кашыйла. И она мне нужна! Иди нахуй ты, сука! Соким на эмоль, вай, вай. Акалы, узыр, узыр сорима, мин бар узыр. Пок еген бу. Успокойся. Торис, ахлет еген, да бу акалы? Роза будет спасена. Ушанчу куп сокинат. Мегамицелий помнит всех нас. Узы, куп сокинат еген одамланы? Pok son faizim pok yiyen bu arada kele. Şanı uğruyla. Kup çok indi mi demek pok yiyen bu. Ну где ты? Покажись! Kayırda sen kurun. Почему Роза стала такой? Numaki Роза... Может дело в родителях? Ану, мама ям бу еке. Ведь ты действительно уникум. Но теперь я узнала все. Ана... И ты перестал мне быть полезен. Ана... Miranda, 4200 dan ochdi. Akala bu 5000 ta qo'ylik. Vidis razis. G'ada taktikasida yordingiz g'arib. Не бойся, Итан. Ты умрёшь быстро. Мегамицелий будет. Xavotirama, Итан, sen tezda o'lasan deydi. Voy. И я сохраню образец твоей крови. Voy, yuragini ko'parib oldi. На рассвете. Наша церемония завершится, и я стану ее истинной матерью, связанной навеки кровью. Фу.
Vay yüreğini yançıp taşıdak hele. Я столько ждала. Машинча күттүм. Мечты должны сбываться. Орзулар ушалышы керек. Я хочу увидеть своё дитя. Ма өзүмү или нет? Фарзандларымды көрүшүм керек ди. Сак бос. Вай акала итин өлдүм. Итин өлдү акала. Хорезм шах номер 1 рахмат кетти данат үчүн. Сак бос. Итин өлдү. Энди бу ягы кызык болот. Энди бу ягыны карап турай. Bir ağa dırs dırs bolad. Ye. Ye. Numaga tepi vardı bizi. Özüden özü. Bolu kir yapman akala. Numaga da tepi vardı man. Özüden özü tepi vardı. Sakrayant bogan mı kena? Boya gizoy. Göremiz gazı. Taram tam tam. Taram tam tam. Sakrayın bugün bol şikir hafta sakrayın ne boladı ki? Hamasi de. Xursand Bek. Xursand Bek. Katta rahmat. Hop, zagruzit, prodoljit. Homili güçü rahmat, Xursand Bek. Kettik. Tayyor. Kapitan. Kapitan. Я подтвердил смерть Итана Уинтерса. Ман Итан Уинтерсни ўлимини тасдиқлайман деди. Ман запис қилдим деди. Я разберусь в ситуации. Стримга омад Хурсанбек рахмат. Мана Итан кетди уже. Вчера мы устранили изменившуюся Миранду. Биз кеча Миранданы. Кто ж знал? Хоп-кора, хоз-хоз бошланади акала. Миранда могла заразить Итана. Миранда Итана деди нима кылышы мүмкүн эди? Биз Розаны өзүбүз менен алып кеттик деди. Напал на вёрзшую их машину. На месте аварии Итана и Розы не было. Көрүнмөптүмү? Разговаривая. Көрүнмөпт, көрүнмөпт, жогу. Я услышал Миранду. Ма ахыркы мартта Мирандан. И она за это поплатится. Ой, шоп толы керей пайтты. Когда же это кончится? Букатон тюгей деди епт епт. Что, Кэп? Задание? Она енді көрінді? Все көрінді. Это. Три года не можем добить. Болды, стоп, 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 акала, узрасыла. Азы бір мет. Чапты чыкару олейма. Кетті болды. Көрінді. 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 От души. Хорезмшах, сам майким, қайрат ака, ертең туылған күніңіз білер. Хорезмшах, рахмат кетті, катта рахмат. Рахмат, Хорезмшах. Итан өлді. Шағбос, енді қарап тұрай. Акала қарап тұрайлар, енді бұяғы лой болады, вообще лой болады. Мы разберемся. Бұяғы вообще. Итан өлді. Бамбы енді, енді Итанны кастаны алыш үшін, ану опаны қоқады. Мирандан. Енді Мирандан қоқшымыз керек, қандай түсіндің? Миранда решила, когда рисила та деньда бу. Так бесы ей, значит, уже здесь. Она, демай. Корректировка? Нет, мы держимся плавно. Акала, лайкла, 5 минь так койлик, шум чиролли бу птурсен, акала. И спасти Розу. Вот две цели. Розану куткарышим скере, Мирандану кокшим скере, дем. Кандай чун дейли. Как старые. Выходим. Ясно. Да, есть. Кандык, акала, ача! Мирандану кокамыз, Миранда опану кокамыз. Я хочу знать, что здесь делают люди BSA. Дай мне все, что есть. Так точно, сделаю. BSA'ın adamları nima qilyapti deydi bu yerda deydi. Kapitan, davnenki mi vmesti ne voyevali? Ertang meni tug'ilgan kunim bir kunda tug'ilibmiz. Xorezmshoh, tabriklayman unda. Loyim yuzyassar agirgisiz. Ota-onangiz baxtini, yaqinlaringiz baxtini hamisha sog'-salomat bo'lib yurgisiz, loyim. Tabriklayman, Xorezmshoh. 6. Tayyor turinglar, akalar. Bu yog'i dirs-dirs. Pistolet bor, avtomat bor. Dahshat bo'ladi endi. Опа. Опа, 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 опа. Посмотри на. Альфа, карабунга дейді. Дарақ болу. Бесей. Бесей. Далеко залезли. Опа.
Vay vay vay. Vay vay vay, ketti. Bitti, sportlap ketti özüne öz. İtensiz Resident Evil kanday boladı beçare. Şah bos karap durun, pozyomun boladı. Ahırıgı geldik bana, ahırlarıgı geldik. Bioaruziyadan saklanın deydi. Kartograf diyen narsa açıldı. Akala korbeyle. Bana çıkışı boşlaştı. Ulay bo'ldi. Easy salla mana shu vashi. Ketdik. Ketdik akala. 4400 ta bo'ldi. Akala yana ozgina. 5000 ta qo'yilik shuni. Ana keldi, kelishdi. Nima ishlabsizlar, ey? Kattaroqdan jo'natinglar bularni. Opa. Ух. Заметил судно BSA. BSA'nın masasını toptum deyiz. Осторожней. Üstü otbolların. Numa? Numa idu? Это еще что за херня? Bu yana, bu yana numa deyiz. Значит, Миранда наверняка там. Вперед. Demek Miranda u yerde buluşu mümkün deyiz. Kettik deyiz. Mayli, ketdik. Lekin bu yaxshi fikr emas. Ha, ana. Bu bio oruji ekan, akala, bular maxluq. Bularni vaqt kuchlari yonadi. Bularni bio oruji deyapti. Hop. Qotog'ala kelib qolmasa bo'ldi. Hozi itin o'ladi. Itin o'ldi-ku, Jamshid. Bu itin emas bu. Polisdagi nima balo avtomati o'qdi. Avtomati o'qib chiqmasdan ulyaptimi? Ha, yomon narsa ekan, shag'boz. Zo'r narsa ekan bu. Seriyozi. O'q otmasdan oldi o'lyapti-da bolalar. Granatalar. Bu yerda nima bor? Uponi. Açkini, açkini kiyi orarken bu. Karayla. Oldu yorduk, ben demek çap tarafki kitamız da indi. Yoda nimalı var, hiç balo yok. Oooo toğala. Zor nerçe iken ben bu avtomatım akıl ve şişi şişkale tekenleki. Seroglazı, mne nujna pomoş. Menge yordam kerek deydi. Sen gedim ege yordam kerek, bırak çıkı kolin dey, avtomat kur. Ulege yordam kerek oz. Oooo toğa. Hazı biz gemez, hazı ben bu zombilege kerek yordam akıla. Çünkü vabşey easy bunu. Birinci marta bunaka kolonna ko'rishim deyiz. O, otmaya cinli. Easy vashi. Yor yor yor. Bo'ldi easy. Ketti. Bana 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 bana. Togala geldi, togala çıktı. Akele togala çıktı, togala çıktı, togala çıktı. Yordum. Yordum. Easy вообще. Ota! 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 Bechara bollar. Bechara zombiler. Hayrateki karaka o'xshay odamsiz. Nimaga ularni o'ldiryapsiz? O'ldirmang ularni hayrateka. Deb yozmoqchi bo'lsanglar, akala, foydasi yo'q. Men yoraman ularni baribir. Так, лоба. Отмечаю цель. Принято, босс. Окей, ямон котвотта, ака. Jasur, интернетизді. Короче, мамыны бар кү. 1080-да койып көрін. Джон Jasur, жигарым. Хазы 240-да, 360-да көріп, шекілі. Отлично, отлично. Перезаряжаюсь, минутку.
Минутку дійди, перезаряджай. Туда движется целый рой. Ой! Каярда. Тем. Что, как? Почему? Сколько? О-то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 . Я перезарядил. Жду твоего сигнала. Ярдым. Бомба яна. Плесень быстро разрастается. Ой! О, кузуры кяли кякала, буну вообще. Не спи, если ей атакуют биоружие. Ты прав, они наверняка тоже не чем мегабицы. Умейн. Ты подобор икен карамапма. Целеуказатель в порядке? Сколько их там? Вы все целы? Они вылезают из плесени. Кан, давай. Что ж такое? Кажется, эта штука сейчас рухнет. Manim çok ağzı bu nerse potliydi deydi. Ha bilmadım o. Potlet. Geldi anu, anu geldi, anu leke. Anu olmaz, anu leke geldi. Ot. Adı, adı, adı. O yok şu. Oooo. Saçını yuvmayan doğana gülü. Yok şu. Böyle okulu. Easy be şey. Easy. Bağ mı yana? Gördüm. Yapadım. Yok şu. Teşik etti. Öldü. Easy be şey. Hop. Hop. Машин коксек болды. Йордум. Получи. Хорошо. Опа. Портлаторды якалы. А бу тога Call of Duty боп кеттикү. Шагбас. Карайң, бу өзү шунакада бу ахырда бу. Ахырда шунака болот. Эркелеп, эркелеп болот. Нашел спуск. Выдвигаюсь. Остальные удерживают позицию. Капитан, я установил плесень в деревне с образцом из дома Бейкеров. Я не вижу следов изменений генома, которые мы нашли в серии Е. Эта штука родом отсюда. Укле. Отдай. Сакизусто ук, Боракеле. Сакизусто, Карл. Сакизусто ук, ну, узы, камада, брбиш, ушкела, болет. Буле, я мошер, ушкела, ки. Ana kutar ol yaptı bunu. Kimdir oturttu? Nilce ispolcu ol. Kat Nilce. Bette toğa oturttu kimdir? Opa ne? Охраняешь мегами целей. Цельный. Опа. Ой-ой! Крепкий черт! Нужна твоя помощь! Тани орда минкерей! Ты под землей! В крыше есть дыра! Целься туда! Коч, коч, коч! Орка сиге отчикерей! Калабуна, орка сиге! Башарей не ору араман кусен! Коч! Акале! Yorama, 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 yorama. 3, 3, 3. 10. 10 diyor. Yok şu. Başarayı diyorum araba. Koç, koç. Yok şu. Ya adam signal ukazatelim. Ma ukazatelde signal verim hani. Koç, koç. Koç! Ot! Yok şu! Gördük hakkını. Gördük, gördük. Az gene, az gene koç. Ol! Pazar geçen gün. Ot! E buldu mu? Двигаюсь дальше. Всем остальным не спускаться. Изика mı?
Bechora itinge içim açyapti. Bechora o'ldi afsus. Ha, yaxshi bo'lib ketadi. Shaqboz xotirimi. Shuhrat, Qayrat aka Ghost Recon Breakpoint degan o'yin chiqaring streamga omad. Shuhrat, rahmat katta. Xo'p, albatta harakat qilaman. Aha, buni boshqa nima qilib bo'lmas ekan. Demak, ketdik. Shuhrat, rahmat katta donat uchun. Shaqboz sizga ham joningiz sog' bo'lsin. Fuck this, your word is... Ana şşşş, gayret yorok digenim ben kökele. $4500 akala go, 5000 takçı koyulik like'lanı. Kızmat olmasa yorup da şeyle şu like'lanı akala. 5000 takçı, tüfkü silah uçum. Bu ne mi? Ben toptum bunu. Biz hani... Opa ne? Kaç sene boşlandı? Отряд, прием. Отряд, прием. Цели обнаружен. Мы кирели гоин топтом, дит. Тюга там из мубуны, дит. Да, давно пора. Давно пора, дит. Тюга чекерейди, давно тюга чекерейди, дит. Кол дакил. Заряд Н2 готов. Его хватит, чтобы взорвать всю деревню. Бутыл кштол на порт, чекет, и тады, дит. Не хочу оставлять ей шансов. Hello bro, hello Said Ahmedov. Ozodbek, qondaysiz? Omad g'ayratiga tug'ilgan kunlaringiz bilan. Piskent tumani katta rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat katta. Там пока я не отдам приказ. Yaqinlashma deydi. Man deydi. Приказ, buyruq bermagunimcha yaqinlashma deydi вообще deydi. Portlatish kerak edi, lekin mana shu loy. Like bosinglar, ha, akala like bosib qo'yinglar. Obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yinglar, vashcha chikalat bo'lib ketadi. Jitcha qoldi. Ana opani kokishimiz kerak. Это лаборатория Миранды. Bu Miranda'nın laboratoriyasi. Izuchit, bunisi nima? Kitob mi? Ha, kitob. Izuchit och. Pacient Salvator Morro. Взаимосвязь коду слабая. Функция мозга на удивление вялая. Коду серьезно изменили в рот... Гапио вообще, гапио. Кушала мазалан гапио. Ага, изучить. Оч буням. Альпинистский Димитриск. Димитриск, ану унманы. Мам бу яраткен икен. Мам бу опану узи яраткен икен, да буланы. Tushunarli. 4 ta boshlig'i bor-ku, 4 ta shipi. Karl Geisenberg, mana Geisenbergni ham bu nima qilgan ekan. Donna Benevento. Bu Benevento degan anu qo'g'irchoq. Esinglarda bo'lsa. Hammasi hammaning ishi ekan, man bir opani. Gap qayerda? Изучит, бунис нима? Каду дейди. Они управляют биооружием с помощью этого. Бу биооружияларни юритяпти улар дейди. Я бу анавку. Тушунарли. Таша буни. Бу опа ким? Димитрискен бу? Yok. Yengiden yenge opalı. Bu resim kim? Ortası. Atmayın onun yeğeni. Uvazayımı Miranda. Prosu prosiyeniye çıtı privilegli. Spencer. Aha, Spencer. Здесь? Aha, bu yerde. Buluşu mümkünmez. Mümkün, mümkün. Bu oyunda hemen arsa mümkün. İşanı urmenge. İzucit. Yana bitti resim. İzucit. Yapıyor. Pauza kılıp okuma oluşuyla mümkün akıllı. Yes, şu. Kim bu opeli? Ye. Bun. Kim var bitti? Ye. Руки наверх. Ano opa ki bu? Сероглазый я. İtimli iri. A, hotını akıllı. İtimli hotını. Пока не уходят, чего-то ждет. Розану онасы, итинни ир, а хотыны. Это правда ты. Тригикен бу.
Рад тебя видеть, Мия. Что произошло? Yangi kirganlar, like'larni bosib qo'yamiz. Ha, akalar, like'larni bosib qo'yinglar. Stavili opat. Itinni yeri. Ha, akalar, itinni yeri-ku. Так точно. Itinning qizi va xotini tezroq quyib chiqarib tashlang, g'alatiki bo'ldi. Bo'ldi, Shuhrat, qutqarib tashlaymiz. Hozir mana itinni yerini qutqardik. Не бросай меня. To'xta, tashlab ketma meni. Ты же клялся. Сам он тишкенсен. Ты защитишь всех нас. Bizi himoya qilishga ont ichgansan. Biz keldik bu yerga. Sen so'raganingdek qildik biz. Men spor qilmadim. Biz birga bo'lsak bo'ldi degandim. Где сейчас мой муж? Aytmanga. Mana xotinim ka, erim qani mana hozir deyib, deyapti. Mana qizim bilan erim qani deydi. Eringni dirsillatishdi. Ersiz qolib ketding bechara. Siqilma yaxshi bo'lib ketasan. Hozirgi zamonda er topish muammo. Emas, endi sen uchun bilmayman. Ko'cha to'ri edi. Ashib ketasan. Idiom. Aynimaylar akalar, aynimaylar. Aynimaymiz, chatdagilar aynimaymiz. Что значит Итан мёртв? Nima deganing bu Итан o'ldi? Tushunmas ekan kulloy. O'ldi deyapti. Ketdi ering. Нам нужно идти. Мия, ishtman. Ketishimiz kerak. Ты не прав. Yok. Sen haqlı emassan, sen nohaqsan. Я думала, что не придётся, но Hop. Ты не понимаешь. У нас Сан чумисан. У оддий эмас, оддий адам эмас у дейди. Итан айтыпты. Итан ростан ам битонда у. Энди оддий эмас дигани энди исми Итан эмас, гайрат болганда шунака деса болардь. Оддий эмас десең болар. Бу Итан ку бу. О? Ой, он аджонинги. Ulmadı yo bu loy akala. 4600 ta akala go 5000 ta qo'ylik. Tut kutota yes. 5000 ta qo'ylik. Itinni xotini emas, eri aka. Ha, xotini aka, eri emas bo'ldi bo'ldi tushundim. Akala like'larni 5000 ta qo'ylik. Yuragi yo trikmi itim boy. Buni aytamanmi? Yurak ketdi boya yuzib tashlagan. Hali ham tirik loy. Ya oshirib yuborishibdi da bu Capcom-ammi? Vashshi. Моё тело. Sochini oldisa kallasini olib tashiydi bu Capcom-dagilar. Itin tirik, ha? Loy tirik mana. Yo'q, hayolda tirik. Ты такой дурак. Qo'li tuzalibdi. Не только qo'li, hamma joyi tuzaldi bu loy. Akala Itan tirik. Evelina, sen bir yerdemsin? Evelina akala. Oldingi seriyadagi, ya'ni Biohazard degan seriyasi bor. O'shandagi bosh qahramon Evelina degan bo'ladi. Biohazarddagi Resident Evil Biohazardda Evelina degan opa bo'ladi. Opa emas, qizcha. O'sha. Нет. Мен Розаны құтқарышым керек. Итан тірілді, акала. Уже давно. Сағбас, кілмен. О чем ты? Нема дейапсан? Я же могу. Сан өлдің дейапты. Эвелин айтапты. Мен өлгенім жоқ дейді. Итан айтапты. Видишь? Көрепсан ба? Миранда не убила тебя. Миранда өлдірмады сәні. Разве тебе это не кажется странным? Бұл сәнге ғалаты боп түйілмейапты мы? Seni kesilgan joylaring bitib ketyapti deydi. Mana Biohazard degan chastdagi o'sha nima? Esinglarda bo'lsa streamda o'ynagandik bu chastini. Bekerlarning uyida. Seni qo'llaringni kesib tashlashgandi. Jeff seni o'ldirgandi. Sen o'lganding. 3 yil oldin o'lganding. Lekin tirik qolding deyapti. Это невозможно. Бред. Bo'lishi mumkin emas. Yolg'on. Ты не должен по идее тут расхаживать. Хватит. Сам бу yerda bo'lmasliging kerak deydi. Mazga mukritkama biratishga deyapti bu. Мёртвым. Пошла. Сам ulik bo'lishing kerak edi deydi. Yo'qol bu yerdan deydi. Ну, тогда кто же я? Unda men kimman? Endi Itan savolin g'alati seni biratishga. Sen normalni bo'lasan o'zi.
Mia. Kulgili gap bo'ldi akalar, kulamiz. Evelina kulgili gap ayt. Voy. Ye qo'li qorayib ketyapti. Endi yetib bordimi? Плесени нима еди? Так что ты больше не увидишь свою семью. Нима еди плесени дегани? Семью? Олавдан кейин қоладиган нарсами? Семью. Оша я, менимча, Resident Evil'ни ўйлаб топган тоғалар вообще калласи компютера нималарни ўйлаб топмайди. Шалмоз. Бу ерда ҳамма нарса бўлади. Спасти дочь. Но ты уже мёртв. Kızımı kül ha kül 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 doğru doğru. Ben deydi kızımı kurtarışım gerekli. Sen ölgen sen deyipti. Haliyem keliş olmadı bu ikkalesi. Kül doğru. Ben kızımı kurtaramam. Ben kızımı kurtaramam beraber deydi. Endi yüreğini oranıge poçke bilen boradı de yonige doğru mu? Yüreği yok izip taşa diyor hani opa. Puchka bilan boradi da endi, to'g'rimi? Boshqa iloji yo'q, boshqa qayeri bilan boradi. Bo'ldi, aynimanglar akalar, aynimanglar. Ye? Очнулся наконец. Uyg'ondingmi? Va nihoyat. Где я? Qayerda? В моей повозке. Вам снился кошмар. Mana nimamda, aravamda san. Senga yomon tush kirding, ko'rding deydi san deydi. Gersik. Gersik bu anu kattasi akil. Doktor же знал, что я вице-мирал. Гейсенберг bilan jang zo'r bo'ldi deydi. Давно я в отключке. Men ko'pdan beri uxlab yotibmanmi deydi. Ertalabdan beri deydi. Прошу вас. Gersik, iltimos. Мне надо к Миранде. Men Мирандан yoniga borishim kerak. Предвидел, и мы уже туда. Ma uni sezdim deydi va biz uji boryapmiz deydi. Uji kelyapmiz biz deydi. Rahmat deydi. Это на вы совершенно уверен. Боюсь, что вы Плесен чисто o'zbekchasiga mog'or bo'lar ekan. Google aytdi. Shag'voz gapim. Да глупый был вопрос. Слово о глупых вопросах. Ану семиз киши бор-ку? Biz avtomatni o'qlarini olib yurgan. O'sha qutqardi meni itim. Я сам не знаю ответ. Ma o'zim ham bilmayman javobini deydi. Приехал. Ketib keldik. За мной должок. Мистер Уик. Ман Карсман деди. К прежней жизни вам боюсь уже не вернуться. Мистер Унтис. Boshqa hayotingga qaytib kela olmaysan san deydi. Qotvatdi 360 da turibdi. Sanjar 1080 ga qo'ying yo 720 ga qo'ying. Ana. Надо идти. Соберите Миранду. Миранда оп кетинг дейди. А, нима бор, тога? Нимадирларни берасанми? Сахранитиб қўйлик. Если что, Миранда билан ташашган пайтда нечи марта ўлишимизни ҳеч ким билмайди. Всё, что нужно для решающей. Бу ерда ҳамма нарсани топасиз дейди. Ок. Да. Оламиз. Почему вам это приглянулось? А, мы буларни сотамиз, акалар. Chunki hozir sotsak sotganimiz, keyin sota olmaymiz. Oxiri uji. Bu ham kerak emas ekan bizga, mana ham kerak emas. Sigara yo'qotishi. 251000 organiki mexanizmov. Chustvuyetsya dukh vladiki Geisenberga. Ana. Mana bu narsadan olamizmi? Pul ko'p-ku. Vay, mana bu joylarni bo'shatishimiz kerak. Xo'p, endi mana buni ham olib qo'y. Xo'p, buni ham olib qo'y. Mana buni tepaga qo'y. Buni olda, mana bu joyga qo'y. Ana. Сможете вы кашлять толпы тварей? Endi yeni bos. 50000 bitta nimasimi? Shu
şunca narsa nima gökere? Shahboz, hozir tushunmay qoldim. Nima bo'ldi? Itin o'lib yana tirildimi? Keyin qizcha kelib o'lgansiz, 3 yil oldin, dedi. Fu, chalkashib ketdim. Shahboz, aytdim-ku sizga. Bu o'yinda hamma narsa mo'jna. Возможно. Itin degan beton bu. Убедитесь, что взяли всё нужное. Hamma kerakli narsalarni olganingizga ishonch hosil qiling deydi. Ishonch hosil qildim. G'ayrat ishonch degani men bo'laman o'sha. 26,000 65,000 yanada kuchaytirsak bo'lar ekan. Kuchnya. 6-ta 4 go'shtlarni ham sotib olish kerak ekan. Nimaga kerak bular? Выбирайте. Bo'ldi, выбирал. Bo'ldi, suramiz. Спасибо. Happy birthday. Habibullah rahmat. Menga aytayotgan bo'lsangiz agarda. Xo'p, endi o'qlardan olib qo'yamiz. Drabovik to'kidan ko'proq. Xo'p, mana bu narsani. Ketdik akala, tayyor turinglar. Opani qo'kamiz endi. 4700 ta like'lar. Akala, go 5000 ta qilib qo'ylik shularni. Like lan iltimos sizlardan agar xizmat bo'lmasa. Shular 5000 ta bo'lib tursin. Chiroyli bo'lib tursin. Atvali. Sanjar. Sanjar Nabiyev qotgani yo'q. Uxla jigar. Uxla bratchka. Uxla, uni olib ketay sendan. Nada itti. Yurish kerak, yurish kerak. Period, period akala. Xo'p, endi anu qani. Выбрать. F. Shuncha o'qimiz bor, nimaga olmayapti? Юная Ева. Моя прекрасная дочь. Voy, qizni nima qilding? Akala tomi ketgan ekan bu opani. Ева. Фу, кокораку. Я так по тебе скучал. Машин чалик сагындым сени. Что? Нима? Почему я теряю силы? Нимага мен кучимни йўқотяпман. Чунки сен бу ҳожатхонага қошиқ билан киргансан. Опа. Миранда. Миранда. А, оней, бяккара. Интересно. У тебя необычное тело. Кызык, сана танаң диди оддий эмас экан диди. Ничего. Я убью тебя. Кызыма берман диди. Опа. Вперёд, давай. Давай, иди. Кызал, сур энди битта. Ой, ой, ой. Ой, варе. Я приближалась. Челлесиге оқтыйды, леген өлмеді. А ты хочешь все вот так разрушить? Я свое заберу. Маузе, мы кинула маби. Я исполню свою мечту. Маузе, мордию мама, гошра маби. Руза, не. Руза, маби, кинули. Бакрет. Что за хуйня? Сукин, мэн, мэн, сукин, урисан, итан. Нормально, боле, сану. Миранданы дырсилляткан ижи курейлик. Болду, болду. Мирандан конкрет кокамы. Ты исполнил свою роль, Уинтерс. Ты истребил мое лжепотомство и пробудил великие мигрицы. Болду, болду. За крошку Розу не тревожься. Боль. Уверяю, со мной она познает настоящее счастье. О-о-о. Теперь ты можешь умереть спокойно. Yorama vəşi. Sən indi ölçəyim olədi deydi. Qarək, ölüş! Şort! Da qaqda da tibə dəyəm? Ölüş, sən ölüsən, mənə vəş! Öl! Uzin öl! Öl! Revolver! 1500 urum verə dəkələ. 1500, bitti oku. Öldün sən ölüş. Ye, qoranqı bub gitti. А ты, Уинтерс, можешь смело верить на свою судьбу. О, ней, ну сан. Чек, мужик, мусан? Эркей, мусан? Я верну свою дочь!
Срасти крону с мегами цели, и я смогу наконец возродить свою дочь. Коч. Я ждала столетие. Все ради этого дня. Баюзила, ты мне. Олово, ты это кэрэ, олово. К чему это бессмысленное борьба за жизнь? Какой живучий. Оп. Йором. Коч. Почему ты мне мешаешь? Ну, мага, мага, халак, мирасан. Зачем тебе роза? Roza numaga kireysen geldi lan kızım kuyum cinli. Yardım mı? Yardım. Хватит. Buldu. Baskın. Baskın mıyım ben? Seni yoramam kim baskılamı? Bu senin ölümün. Ethan Winters bu senin ölümün değil. Bu senin ölümün. Miranda. Miranda John. Miranda Juan. Yok şu. Ya bakire böyle. Ulmakçım sen ul. Ne bileceğim bu. Pantolon çekelim. Ul. Vay, ben bu joylerine kareyle. Bana kız. Ya bitti kuzu boruken bu. Bana kızım, beni yevam. Ul beni. Ana ketti akale. Opa ketti. Miranda opanı korktuk akale. Joying ujette busun. Miranda opa. Nega olmaydı bu kız? Ulişki. Opa. Vay. Ol. Vay. Rosa. Vay onu anıp dedi senden. Тихо. Cım Rosa. Rosa, все хорошо. Rosa, hamas yaxshi. Все хорошо. Hamas yaxshi. Bo'ldi, onu anlattı Rosa. Vay, ana kulga aylanyapti. Koli ketdi akala. Ana kollar. Itini shunda ham basharasini ko'rsatmayapti bular. Voy, onu anlattı dadang sen bilan. Rosa, onu anlattı sen bilan. Itan. Ну же, Итан. Итан, кузинач. Итан, очнись. Кузинач, Итан. Уйган, Итан. Нет. Алям его боб кетмад, его боб? А, откется, он портлет шкерек. Ты вышел. Все кончено. Сантрик Колдинг, хамас шигады. Битон бухали ульмит, йога. Надо идти. Абдул-Азиз, ульдыку. Опа, не ордык-то, булдыдар. Kaç situasyonu pasaytırınla, kototkella, ha, umid, bana umid peki özel. Itin oldu mu? Itin oldu, itin kok, itin uji oldu bana. Ano openi, Miranda openi koktik, itin bile. Itin, şevelis. В этой штуке бомба, которая взорвет к чертям всю деревню. Смотри на меня. Нам нужно убраться, прежде чем взорвать. Oldu. Черт! Итан, котшим скирай, портлет что олден дит. Она жива, слышишь? Мия трик дит. Жива. Саны кутеп ты мива, утрик дит. Мия. Я люблю тебя. Ман, саны сева, ман. Прости. Кичер. Береги Розу, Крис. Роза не сакла, Крис. Сам ей скажешь. Сам узингайте сам. Ну уже идем, мы уже близко. Юр, он эйны, якин колдик дит. Он эйны дебадаю? Yakın kaldık dedi. Не бросай ее. Taşap gitme onu. Пусть растет сильный. Kuşlu bolup ulgaysın dedi. Bu. Stop тебе. Roy mı? Bal çıkma Roy mı akala düşünmedim ben. Ya kunopken ol diyor. Прощай, моя девочка. Aluda o beni kızsam. Kız alağım. Ethan. Chris geldi. Bo'ldi boss Ethan, bretishga boss. Nukta qo'y mashinachiga portlatib yubor bu xokizni. Voy, hamma joy qon, loy, balchiq. Deb.
Va Итан öldü mü? Yaxşı bo'laydi. Ha. Mikhan yaxşı bo'laydi. Doğru qo'shilaman gapingizga. Ana portladı. Ana ketdi Итан boy. Mia o'tiribdi. Roza. Roza. Olana kutkardı kızın. Ver. Tepege, tepege kutarıl. Kutarıl bizi. Kutar bizi diye. Ben açın adıgen doyum. Ano katta kişi borku. Neydi? Graf mıydı o ismi? Ha girsin. O şey yapma kitar da uledi de biçare. Yaşı yedi. Yaşı kişi yedi. Yaşı kişi yedi. Girsin. Ne zeli tet biz mıyvo muža. Ma irimsiz uçmayım andı. Sete pristignisi. Mia. Sначала ты скажешь мне, Духовкені йопта утр дейді. Итан кайырдалыгын айтты. Я знаю. Ман білама. Скажи, что случилось? Где? Я пір нима болган? Ана, енді сіз деймін нима болган? Мия, көп гапырма, отырсайшы. Кетті ана портлап. Құлады ана. Ана сілерге кіріп-шығатын машина жоқ, мана дырбы зор. 4800 та болды. Акалы 5000 та қойылды. Лайклар ілтимос сілерден. Итан. Яңғы келгендер, шунда басып қойылды. 5000 та болып тұрсын лайклар. Итан кана Крис. Что ты сделал? Нима қылдың? У өлді дейді. Прости. Кечір мен. Акала 5000 так қойлық лайкланы. Спас всех нас. У өзіні өлдіріп, біз қамамызды құтқарды. Мен еш нәрсе қыла алмадым. Альфа. Гәп жоқ, Resident Evil вообще бомба ойын екен. Менге жүде жоқ дейді. Жігер, реакция ва азойып қазылар, жонды ижролар. Хамма-хаммасы үші сізге кәтті қан рахмат. Ва саламат болың. Шынақ ойынладан көп болсын. Шақ бос рахмат жігерім, саламат болың. Биоружи екен бұл. Сағмос, рахмат, жігерім. Бұйрық күтамы. Біз жанкеләні... И курс на европейский штаб PSA. PSA-ні европейский штабыға барамыз дейді. Описіге дейді. Они заплатят. Итан бой, яқсы болайды. Ха-ха-ха, яқсы болайды әкілі. Бұлшымашы лайкланы 5000 тәк көрсейлі, Итан бойны ем рухы яқсы болып кетерді, тұрыс. 5000 тәк болып кетсін, лайклы әкілі. Nimaga o'ldi? A, o'zi bir gaming zerikdi-da u. Yashi yurib zerikib ketdi. Resident Evil Village. Hali tugagani yo'q. Ketmaylar. Village of Shadows. Oz oxirini ko'rasizlar. Oxirida buni davomini ko'rsatishga. Qisqacha ko'rasizlar hozir. Capcom Presents. Hala teka bir yıl boldu sizge abone bo'lganimga. Xursand bek, rahmat katta. Joningiz sog' bo'lsin. Oxirida bitta joyi bor, siz sizlarga ko'rsataman hozir. Vashi yorib tashlashgan lekin o'yinni to'g'risi. Menga juda ham yoqdi o'yin. Qo'shiqga gap yo'q, vashi shikalat qo'shig'i. Habibulla. His anima. Dark was came from Mirror. Makoto Fukui, Norifumi Wasada, Shinya Yoshimito, Tsutomu Ohno, Hirofumo Ofnomo, Shogo Takahashi, Natsumi Furuya, Junpei Yapolla mı diyeyim bana? Capcom'da esasen Yapolla güvetken isimle açık. Enter'ın boss says o tip git hadi yok ya. Propusit. Opa mana oxiri. Mana. Kulda. O bu opa kim bilasizlarmi? Kim biladi? Как думаешь, мальчик? Роза бу? Может коснуться луны? Роза? Коснуться луны нельзя. Она далеко. Ana. А вдруг у него есть ракета? Katta bo'lgan Roza bu. Ну, тогда коснуться можно, но Итан ham kurol sotadigan tog'am ham meni Luiza opachani qanday Tezot og'a dirsilatib qo'yganini ko'rmay qolganim alam qildi lekin. Sağ bo'l, rahmat ketdi. Qizi bu, ha, Roza akala. Katta bo'lgan Roza uchi.
Roza otasının yanına geldi uzi. Mana kabriga keladi. Gül koygan. Katta kız pop ketdi ha, vaşi. Figurani ham yasabsan u Roza. Papa. Ay nimaylar bo'ldi, bo'ldi. Xajal, xajal, ay nimaylar. Sizlarga bir og'iz gapirsa bo'ldi. Uzi aynisi boshlaysizlar. Odam bo'ldi. 4900 sa bo'ldi. Akalar 5000 deb qo'ylik, shuni likelandirsinlar. Tichaylar 5000 deb qo'yib tursin. Dada sen hammasini bilasan. Kel dan ola. Bu kim endi? Ну вот, стоит лишь только вспомнить. Bana eski solishim bilan keladi deydi. Извини, мне пора. Люблю тебя. Men ketishim kerak, uzr deydi. Seni yaxshi ko'raman deydi. Нашёл её. Топтым уни. Да, там. А, shu yerda ekan. Ну да, сегодня. А, shu yerda ekan. Qayrat aka, uzr so'ramang. Тебя жду. So'rayman-ku. Adash bilan gaplashib turibsizmi? Xursandbek, Adash. Понял? Эй, я пошутил. Mana buraka eslama deydi. Я могу показать тебе такое, что даже Крис ни разу не видел. Men senga shunaqa narsa ko'rsataman, hattoki unaqa narsani Крис ko'rmagan deydi. Отбой. Все под контролем. Demak, bunda ham kuch bor ekanda Rozada ham. Tushundinglarmi? Itinda bo'lgan kuch bunda ham bor. Demak, keyingi seriya Roza bilan bog'liq bo'ladi. Ana. Знаешь, ты вся в него. Лайкла, акала. 5000 так койлик шуну. Я знаю. Койл. Пезот, джигар, ойн үшін кәтті рахмат. Бұндан зорларын күтіп болам. Шағбас, рахмат, джигарым. Саламат болин. Шүмінші данат кілдейс. Лохым, даргахы да кабул болсын. Rahmat katta. Xayriya, bugungi akalar, xayriya qilgan barcha odamlarga, barcha obunachilarimizga kattadan-katta rahmat. Tez orada xayriyani joy-joyiga qo'yganimiz videosini chiqaraman, xudo xolasa. O'yin haqida qisqacha aytadigan bo'lsa, menga yoqdi. Istoriya atsa zavirshilas. Otani tarixi tugadi, deyapti. O'yin haqida qisqacha o'z fikrimni aytadigan bo'lsam, yoqdi. Yaxshi, normal, o'rtacha. Zo'r joylari ham bor, loy joylari ham bor, loymas joylari ham bor. 8 soat 52 daqiqa. Magazin bonusi ochildi, qanaqadir joylar ochildi. Chutka drevniya polnoy vesti, dobavlen video roliki, Aruzia VSX deydi. Всего 615 000. Nimalardir berdi menga, okey. Sahranet bo'ldi. Gapi. Ashnaka yaxshi joylari ham bor, yomon joylari ham bor. Lekin menga juda ham yoqdi. Lishni menga yoqdi akalar. Akalar. 1600 ta odam hali ham o'tiribdi. 4990 ta bo'pti likelar. Go mashina 5000 ta qo'ylik chiroyli bo'lib tursa akalar. Oxirigacha yetdik. Ajoyib bo'ldi. To'g'risi menga yoqdi. O'ylaymanki sizlarga ham yoqdi degan umiddaman. Ertaga soat 10:00 da ertalab yangi video kanalimizga chiqadi. GTA 5 haqidagi yangi video. O'tkazib yubormanglar. Menimcha bugunga yetadi deb o'ylayman. Salkam 3 soat bo'pti. Videochamiz yoqgan bo'lsa, streamchamiz yoqgan bo'lsa, obunachalarim bo'lib kanalga qo'llab-quvvatlab turdinglar. Gap bo'lishi mumkin emas. Barcha-barchangizga kattadan katta rahmat akalar. Joningizlar sog' bo'lsin, sog' salomat bo'linglar. Ertaga soat 10 da yangi videoni ko'rishga kirasiz degan umiddaman akalar. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar. Mana nihoyat tugatdik bu o'yinni. Tez orada yana streamlar bo'ladi, xudo xolasa e'lon qilamiz. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, Telegram kanalga ham. Tez orada chiqadi xullas. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar. Xayr akalar.